Qanaqa desa bo'ladi, manga qizim juda qimmatga tushgan. Ko'rishganimiz akam ham pul olib qo'ygan. Oyiga 4 ming, 5 ming, 6 ming topyapman. Реальный summa расход imdan tashqari, lekin o'sish yo'qda. Tadbirkor uchun ishonch qanchalik muhim и qanaqa uni ko'tarsa bo'ladi? Man o'sha narsani ham Google'ga unda yozdimda. Unda ChatGPT bo'lmasdi. Qancha puli bo'lsa millioner bo'ladi deb yozsam, kimda million dollar puli bo'lsa, bo'ldi, u millioner. Oh dedim, o'sha man millioner ekanman. Onam menga qarab turibdilar, ko'ryapman, ko'zi bir chekkasidan ko'rinadi, mana qarab, o'g'lim yaxshi ham sani tuqqan ekan, nima qilibdi. Do'konda o'tirib bu orzular qilganmizda onam bilan birga. Oddiy matbuot. Mana shu do'konda ishlab san shunaqa bo'lasan deb o'ylamagandim o'g'lim deyiladi. Kalima qaytaryapman. Man o'lib ketsam, ular mansiz nima qiladi? Man oilada bitta erkakman, manda endi ularga qarayman. Ha, bo'pti, shutgacha keldim deyapman. Bo'lsa sizga oyiga 4 ming, 4,5 ming olib kelayotgan biznesdan yangi biznes turini boshlab, stabilniy kelayotgan joyiga ko'ra yon atrofdan qanaqadir savollar bo'lganmi yoki kritika bo'lganmi yoki поддержка qilishgan? Bo'lmaydi, bu o'lgan biznes, hamma o'lyapti. Ammo o'lsa 300 ming yevroga Turkiyadan, Yevropadan man оборудование sotib olib, hozir matras zavod SNGda katta zavod qilmayman-ku. Baxtiyor aka, qarang, bizada har bitta podkastda mehmondan bizani o'sha videoni ko'rgan insonlarga, kommentariy yozgan insonlarga hadya bor. Kommentariyani yozish uchun ularda qanaqa sizdan ko'rgan qanaqadir kuchli insaytni, o'sha insaytini yozish kerak va hayotida qaysi paytda qo'llaydigan. Shu insonga nima sovg'a qilamiz? Shu endi bizni matras sohasida bo'lganimizdan keyin insonlarni uyqusini shirin qilganimiz, bizani missiyamiz bu uyqusini shirin qilish. Shunga mana komfort modelidan, bizadagi eng zo'r matrasdan shu sovg'asiga beramiz bittagina. Bugungi mehmonni orzusi birinchi matrasdan boshlangan. Birinchi investor onalari $100 unga bergan. Hozir esa u bir nechta mamlakatda millionli biznes egasi. Ammo pul maqsad emas. Uni maqsadi butun dunyodagi eng yaxshi matraslarni chiqarish. Bu inson Baxtiyor aka Mansurov. Aka, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Ko'rib turganimizdan xursandman. Rahmat. U уже podkastdan oldin gaplashdik ancha-muncha temaga. Yarim soat gaplashib keyin salomlashsa boshqacha bo'ladi. Zo'r. Сразу birinchi savol aka. Meni ta'sirlantirgan savol. Mavzu o'sha podkastda aytib chiqib aytibsiz. Birinchi o'zi meni investorim onam bo'lganlar, $100 berganlar menga. Shundan boshlangan. O'sha kunni eslaysizmi? Da. Buni ko'p aytganman endi, ani gapirib bergandim. Bu hozir endi bu yerda hozir gapirib berish, men yana ham gapirib bergim kelyapti. Boshdan aytib bering. Shu kun именно, da. Qaysi $100 berilgan kun menga nimaga berganlar buni? Da. Xo'p, qanaqa hissiyotlar bo'lgan? Uylanganimda, men uylanganman, yangi uylanganimda, bilasiz-ku, endi bola bo'lish kerak, уже ayolim 2 qat, bola tug'ildi. И как раз men ishdan ketdim, unda Akfada ishlardim. Kim bo'lib Рабочий ishlaysiz? bo'lib ishlardim. Обычный установка da ishlardim, akvarom qo'yardim. U yerdan ketib qoldim. И как раз uyda 6 oymi o'tirib qoldimda. Qanaqadir bilmayman. O'shanda bola tug'ildi, qizim tug'ildi. Oxirgi $2000 pulim ham, qanaqa desa bo'ladi, menga qizim juda qimmatga tushgan. Men o'zim orzu qilgan, birinchi niyat qilgan, birinchi qiz bo'lsin deb niyat qilardim. Ну, o'sha $2000 yig'ib qo'ygan pulim bor edi, bilaman, gilamda turardi, gilam tagiga solib qo'yganman. O'sha pulim, qizim 7 oylik tug'ilib qolganda, 7 oylik tug'ilganda, роддом o'zimizni oldimizga tapochka olib kelganimizda o'shanda yomon bo'lgan. U men bunaqa narsani kinolarda ko'rganman-da faqat. Ani, короче, doktor chiqyapti, xotinim ichkarida reanimatsiya olib kirib ketishgan. Chiqyapti, aytyapti, hozir yoki qizingni qutqarib qolishimiz kerak yoki xotiningni deyapti-da. Manga bu onam ikkalamiz turibmiz, otamlar o'tib ketgan. Onam ikkalamiz turibmiz. U вообще tushunmay qolganman-da, nima qilishni bilmayapman. Qanaqasiga deyapman, nimaga deyapman? Bola tez tug'ilyapti, pochkani siqib qo'ygan. Qiz yoki qizi yoki onam. Tushunmayapman keyin. Ana onamga aytyapman. Ona qo'shnimiz bo'lardi, haligacha bolalar, professor, shularga telefon qildilar. Mana shunaqa, mana shunaqa yordam bering dedilar. И mana bu shu yerdagi akusher ginekologiya qimmat, anaqa ekan, u ham men bilmayman uni, juda qimmat ekan. O'shanga telefon qilishdi, o'g'lingizni puli bormi dedi. Lekin platniy joy, u qimmat dedi. $2000 pulim bor. Necha pul ketadi desam, 10-15 million ketadi. 20 million ketmaydimi dedim. Zato dedim, bularni olib qolaylik dedim. Как раз pulim ham bor, hamma narsa bor, muammo yo'q. Yetmasa topamiz. И shu bilan keyin u yoqdan скорый помощь keldi, olib ketildi. Olib bordik. Чётко chiqdi hammasi. Tug'dirib olishdi. Даже ani ular aytishuvdi, bizada ani vakuum yo'q. Vakuum yo'q, o'sha vakuumga qo'yishimiz uchun o'tdi bordi. U vakuum ham kerak bo'lmadi, bola chiqdi. Hozir u qizim 9 yosh, вообще мощный qizda, ya'ni kallalari ham juda yaxshi deydi. Adashgan ekanda, to'g'rimi boshida? Да, да, doktorlar mana shunaqa, biza hozir, может быть, рисковать qilmaylik dedi. Ну, bo'yniga olishni xohlamagan mas'uliyatni. O'shanda yomon anaqaga tushganman. Stressga tushganman. O'shanda oxirgi pulim ham ketgan, qizim tug'ilgan, bo'ldi, nol pulim yo'q. Men ham ishdan ketganman. И endi bilasiz, bu yerda kasha olish kerak, uni olish kerak, buni olish kerak. Taksi qilganim ko'chaga chiqaman, taksi qilaman, u yoq bu yoqqa bir kun taksida aylanib yuribman. Hozir shunga kelyapmiz, o'sha 100 dollarga. Tushundim, tushundim, tushundim. Taksi qilib yuribman bir kun. Man o'zim ham ko'cha bola, ko'chada katta bo'lganman, как бы ko'chada yurib, urush janjal qilardik, ishkallarda yurardik oldin. Ну, uylanganimdan keyin резкий bosilganman, chunki oila desa, oilaga ko'proq mehr beradiganmanda. O'shandan keyin mana bunaqa bo'ldi. Taksi qilib yuribman ertalab Qo'yliq tomonda. Taksi qilib yuribman, ikkita bola chiqdida, aka dedi, mashinaga ozgina ortadigan narsamiz bor edi, ikki kishi, bittasi bu yoqdan, bittasi bu yoqdan gapiryapti. Bu yoqqa o'tib ketib qoldi bittasi, ikkitasi to'xtadi. A bo'ldi, bo'ldi aka, nima ortamiz dedi. Kichkina narsa, da bo'ldi, bo'ldi. Bu yoqdan уже qo'lini tiqyapti, a bu aytyapti, aka deyapti, shkafim 180 ga 120 sig'adimi deyapti. Aka deyapman, Nexia 3 qanaqa sig'adi deyapman. 180 ga 160 dan. A bo'ldi, uzr, unda boshqa mashina to'xtatamiz dedi. A xo'p, xo'p, a u bola уже qo'lini tiqqan, mana bu magnitofon tagida aux tiqib oldin bo'lardi. Ashula muzika eshitib yurardik. Telefon. Telefon. Shundan oldi J1. U paytda 2016-yil. J1 telefon bo'lardi. U paytda endi 100 120 dollar turardi. U payt katta pul edi biz uchun. O'sha pulni, o'sha telefonni oldi, уже bo'ldi. Jimjit mashina bu, bo'pti, ketdim. Shunda o'ngga qayrildim, panelga kirsam, что-то muzika yo'q. Nima bo'ldi? Uni qarasam telefon. Va, резкий qayrildim, orqaga qaytdim, qarasam yo'q ular. A bo'pti dedim. Mayli dedim. Endi ishonasizmi, ichimdan borib bir narsa o'tyapti. O'sha telefon odam уже nima deydi, shu darajada pul yo'q, kassaga pul topgan chiqqanman, qarasam cho'ntak bir 15 ming pul topibman endi. Yig'lab yuboray deyapman-da, yig'lab yuboray deyapman. A bo'pti dedim, hech narsa, уже настроение ham yo'q. Bilasiz, oldin taksi qilgan desangiz, bitta ertalab ГАИ to'xtatsa ham shtraf qilib qo'ysa, уже настроение ngiz ham bo'lmaydi-da, уже uyga kirib ketasizda. Уже настроение ham bo'lmay qoladi. Uyga kirdimda, kirsam xotinim endi telefoningiz qani dedi. Uyalyapman aytgani. To'g'risi, mana shu narsani ham bir 2 yil bo'ldi aytganim o'z xotinim o'ziga. Alaskida tushirib qo'ydim. Mayli, narsa olayotgandim, narsa olganini tushirdim. Tushib qo'ydim, mayli telefonni dedim. A uni men endi o'g'irlatib qo'ydim. Menga qanaqadir bu ko'chada katta bo'lgan, ishkal qilib yurgan bolaga bu qanaqadir uyatroq edi-da o'sha paytda. O'shandan keyin aytdim, tushirib qo'ydim, mayli bo'pti, shu bilan qoldi. Endi uyda o'tiribman, kasha ham yo'q. O'shanda o'rtog'imga telefon qilganman. O'rtog'im institutlarni bitirgan, bizada klasskom bo'lgan. Haligacha bor o'rtog'im. O'rtoq dedim, 30 ming so'm pul berib turdim, 30 ming so'mida, 30 ming so'm pul berib turdim, kasha olishim kerak. Ha, unda nampa ichirilmas, malyutka degan kasha bo'lardi. O'zimda bir 15 ming bor, 35 mingga olaman, 30 ming olsam bir 10 ming zapas. Desam yo'q pul, o'rtoq pulim yo'q dedi. Ha, bo'pti, mayli dedim. Pul yo'q ekan, uni ham mayli. Ishi bo'lmayotgandir dedi. Ну, atak bilardim, 12 million, 13 million oylik olardi, davlat ishda ishlaydi. Institutlarni bitirgan bola. Bo'pti dedim. O'tirdim, yo'q, yo'q, endi shundoq yotaman deyman, matrasim ham не то de. Dam olaman desam, g'irchillab yotibdi, qiyshayib yotibdi, cho'kib yotibdi. Yota olmaysiz unda. O'zi qiynalib yotdim undan oldin ham. Keyin shu matras olsam yaxshi bo'lardi desam, keyin bir onam aytib qoldilar, o'g'lim, ke endi telefoningni ham tushirib qo'yibsan, mana shu matrasingni ham almashtirib ol deb 100 dollar berdilar. O'sha 100 dollar meni hayotimni o'zgartirib yuborganda. Oh, qanaqa qilib? O'sha 100 dollarga matras olishim kerak. OLXga kirdim. U paytda endi Instagram unaqa narsalar bo'lmasdi. OLXga kirdim, matras qidirdim. Arzonini qidiryapman, chunki endi qancha эконом qilsam, endi shuncha yana bu narsaga yetish kerak menga. O'shanda 100 dollar где-то bo'lsa kerak, bir 8 ming adashayotgan bo'lishim mumkin. O'sha pulga oldim, 100 dollarga ishqi matras oldim. Ровно 100 dollarga oldim. U bola keldi. Как раз u bola hali ham matras chiqaradi. Hali ham o'sha o'shada. Gaplashmadinglarmi hali? Yo'q, yo'q, gaplashgim ham kelmaydi mana bunaqa odamlar bilan. O'sha javob aka bu matrasga deb tashlab ketdi. Javob dedi. 2 oydan keyin u ham cho'kdi, u ham o'tirdi, уже keyin o'ylashni boshladi. Matras olmay yana u cho'kdi. U bola kelganda boshlasiga 5 ta matras ortib olgan. Dedim, kamida bir 30 dollardan, 50 dollardan qolsa ham, dedim, 250 dollar, dedim. Aka, deyapman, so'rayapman undan, bu matraslarni bir kunda tarqatasizmi уже desam, да, да, bir kunda tarqataman. Va necha kunda yasaysiz buni desam, 2 kunda dedi. Ha, dedim, tez yasalar ekan, tez доставка bo'lar ekan. Man chunki Akfaromda ishlayman, hisob kitob qilib yurardim. Hisob kitob qilyapman endi. Keyin kiryapman, YouTubega kiryapman, o'rganyapman, matras qanaqa qilib ishlab chiqariladi, как производить matras, qanaqa qilib ishlab chiqarish kerak, nimadan, qanaqadan. Lekin o'shanda ham сразу matras qilib ketmaganman man. Bu matrasga kirishim уже boshida og'rig'i bo'lyaptida, matrasga kirishim kerak, matras уже ishlab chiqarishimiz kerakku. Но manda orada bu kallada turibdi, miyamda turibdi, что man matras ishlab chiqarishim kerak. Hisob kitoblar qilyapman, internetdan o'rganyapman. Oldin ChatGPT, unaqa savollar bersa, aqlli narsalar bo'lmasdi oldin. U kunga borib sexlarga kirsak ham bizga ko'rsatishmas edida. Ya'ni matras sotish g'oyasi o'sha anu holatdan keyin kelganda, to'g'rimi sizga? Cho'kkan Sotish emas, matrasdan. Ishlab chiqarish. Ishlab Да. chiqarish. Да, производство. Man ishlab chiqargim keladi. Sotuvchiman ham o'zim. Kioskda ishlaganman, gazeta sotganman. 12 yoshimdan man gazeta sotardik. Onamga qarashardim, gazeta sotardik и плюс Госпитальный da, bu O'zbekistonda eng ko'p gazeta sotiladigan do'kon bizaniki bo'lardi. И man o'zim o'sha yerda gazeta do'konida pastda прилавка da обед larda uxlardim o'sha yerda. Onam joy qilib berardilar, o'sha yerda uxlab, o'sha yerda yotardim. Ya'ni sotish qobiliyati уже yoshligingizdan rivojlanib Да. borganda, 12 O'sha yoshda. yerda Госпитальный da ruslar bo'lardi ko'proq. Man rus tilini ham o'sha yerda o'rganganman. Mahallamizda Igor degan bola bo'lardi и Daniyar degan bola bo'lardi, shulardan ruscha o'rganganmanda. И oldin televizor ko'rib, oldin TNTlar bo'lardi, o'shalarda o'rganardik ko'rib. O'sha yerda savdoni ham, o'sha yerda qanaqa sotish kerak, muomala eng главный si. Chunki masalan, gazet sotardik, u yerda bitta gazet so'rab kelardi, ikkita gazet so'rab, ko'proq gazet sotsak, ko'proq bizga foyda qolardi. Mana buni ham oling, buni ham oling, buni ham oling deb, o'sha olayotgan gazetasiga qarab, qanaqa turdagi gazeta olyapti, исторический o'qiydimi, новости o'qiydimi, новости o'qisa, новости degan gazetani tiqardik. Qanaqadir Klient здоровье- analiz bo'lar Да, ekanda да, o'sha yerda здоровье o'zida. Bo'yicha bo'lsa, ana "Отдохнем" degan gazeta bo'lardi. "Отдохнем" bo'lsa, yana "Отдохнем" ga, "Отдохнем" da здоровье lar bo'yicha edi, unga yana добавка tiqib yuborardim. Shunaqa qilib o'rganganman. 12 yoshimda do'konda ishlaganman и keyin Yangiobodga chiqib ketganman shu bilan. Ya'ni Ketib ketamiz. qarang, производство, именно matras sotish g'oyasi, Да, matras matras производство g'oyasi. sotishdan oldin, lekin man Sotuvchi. Matrasni qilmaganman, matras biznesini qilmaganman. Qizim tug'ilgandan keyin man o'zim самостоятельно Akfada ishlaganman, Akfa sex ochganman. Как раз Akfalar yopilib ketayotganda, Akfa biznesi o'layotganda man Akfani boshlaganman. U ham qanaqa bo'lgan? Как раз o'rtog'im bilan shashlik qilib sotyapmiz. O Chilonzordan shashlik olib kelardikda, qo'yliqqa olib kelib sotardik o'sha yerda. Mana, qo'llarimni ham kesib olganman, haligacha bor mana izi. Shashlik piyoz to'g'rayman deb tirs kesib olganman. O'sha yerda sotayotganim, sinfdoshim bor mani, Akfa yasab, o'zini sexi bor. Но u ham unaqa zo'r ishlab anaqa qilib ketmaydi, но так заказ bo'lib turadi, qiladi. И mani Akfada ishlaganimni biladi. O'rtoq, san qo'lingda hunaring bor, yur, manga qarash, degan. Ho'p, deganman, ketganman u bilan. Bir oy, 2 oy ishlaganman и o'rganganman. Chunki man shu narsaga mana shu o'rtog'im katta sabab bo'lgan. Mana shu hozir natijalarga erishishimga ham u o'rtog'im вообще mani olib kelgan, shu biznesga olib kelgan. Internetda qanaqa reklamalar qilish kerak, qayerda hozir klientlar bor, oldin Torkuz bo'lardi, OLX bo'lardi, shu yerdan klientlarni topsa bo'lardi. И man sekin o'rgandimda, keyin o'rtoq dedim, man dedim, давай, dedim, отдельно chiqay, dedim, man o'zim, dedim, Akfa ishlab chiqarmoqchiman, ну bir so'm pulim yo'q, u manga 250 dollar oyligini berishi kerak. O'rtoq, dedim, mana san ishlagan puling 250 dollar. 250 dollar oldim, 250 dollar oldim, yonimizdan 50 dollarga 30-40 kvadrat joy oldim. U ham Zokir aka degan odam bo'lardi, muomalada u yerda ham yaxshi gapirib, so'rashib, salom berib, anaqa qilib, aka, mana shunaqa joy kerak desam, bo'ldi, sanga beraman joy, dedi. Ну hozir pulim yo'q, bir oydan keyin, hozir доплата qilish kerakku, bir oydan keyin beraman. Ho'p, deb. Undan oldin tanigansiz u insonni и muomala Да, deyapsizu, да. u даже magazin olishdan oldin ham salomlashib, gaplashib, то есть muomalangizni ko'rsatgansiz, to'g'rimi? Да, производство ga sex, Ha, ha, ha. подвал dan sex olishim kerak. Man aytmoqchiman, mana muomalani aytib ketdingizu, mana misol uchun kitob bor, "Как завоевать друзей и сделать так, чтобы все слушали" degan o'sha. Deyl Karnegi. Да, Karnegini kitobi aytyaptiki, то что sotuvchilar, beshta sotuvchi, hammasi bitta ishni qiladi и bitta nazoratchi, то есть bitta ofisga kelishadi, ishlashadi, ketishadi, lekin shu ishlab ketishayotgan jarayonda уборщица bor ekanda, уборщик bor ekan и shu уборщик bilan Sotuvchilardan bittaganasi yaxshi muomala qilib, salomlashib, hol ahvol so'rab yurar ekanda. И shunaqa, xullas, oxirida история ni nima, oxiri qanaqadir bir повышение to'g'risida gap ketayotganda, lavozim ko'tarish to'g'risida gap ketayotganda, oxir oqibat shu уборщик dan so'rashibdida: "Mana, beshta sotuvchi bilan san ko'rishib gaplashasan, qanaqa baho berasan?" deganda, o'sha anu sotuvchini aytganmishda. И sizni mana shu aningizni eshitib, то есть u odam bilan shunaqa yaxshi muomala qilib yurgansizki, bir deganda berganmilar o'sha arenda joyini. Да, bittaga iptek anaqa доплата siz, что san biladi, assalomu alaykum. Man даже shunaqa anaqa qilardim, как бы endi mani otam ham 2012-yilda o'tganda, yoshi katta odam, quchoqlashib ko'rishib, okajonim, yo bu yoq deb, qanchani okam, okajonim desa, erib ketardida, erib ketardilar. "Sanga beraman, ol, joy sanga", dedilar. "Bo'ldi, ho'p, aka", dedim. Kirdim. Endi ho'p, 250 dollar pulim bor. Endi Akfada u stanoklar bo'lishi kerak, пайка bo'lishi kerak, резка bo'lishi kerak. Так, keyin OLXdan bitta qo'qonlik резка sotyapti 250 dollarga. И rost o'shanga заказ qildim, u доставка dan chiqarib yubordi. 250 dollar endi beraman, o'rtog'im kelib qoldida, o'sha Akfa qiladigan. "To'xta, to'xta, berma buni, что то diskasi yaxshi emas", dedi. "Yo'q", desam, "Ha". Bundoq qaradi: "Mana bu yerda bitta anaqasi singan ekan, diskasi", dedi. Tishi bo'ladiyu, singan. "Bu", dedi, "150 dollarga olsang yaxshi", dedi. Egasiga telefon qilib ko'rdi, shu доставщик qildi. Короче, 150 dollarga ko'ndi. 150 dollar berdim. "O'rtoq", dedim, "bu diska olishim kerak u endi", dedim. "U ham 70-80 dollar turadi", desam, "Yo'q, shunda ishlab tursang bo'ladi, нормальный", dedi. "Zo'r kesadi", dedi. "U нормальный mi?" "Ha, четкий bu, ishlayapti", dedi. Endi o'sha odam ko'rib turgan bo'lsa, anaqa emas bu endi, "O'rtog'im pul kamroq эконом qilsin", dedi. Shu yerda ham mani o'yladida, qilib ko'ryapti, qiynalyapman. 100 dollar yana yonimda qoldi. И как раз уже заказ lar olyapman, o'zimda kesyapman, unga olib kiryapman, пайка qilyapman, u o'rtog'im beryapti ishlagani. И shunaqa chiqdi hammasi, nima deydi, bu omaddanda. Internetda ko'ryapman, yana полностью komplekt stanok sotilyapti 3,5 ming dollar. A manda 100 dollar pulim bor и плюс заказ oldim, yana bir 200-300 dollar pulim bor. Pul ishladim, bordim o'shani oldiga, bir so'm pulim yo'q, bordim: "Aka", dedim, "mana shu nechi pul?" "Uch yarim, 3800", dedi. "3800, bo'ldi, aka, mana shuni olaman", dedim. "3800ga olaman", dedim. "Ну, lekin", dedim, "aka", dedim, "100 dollar pulim bor hozir", dedim. "100 dollar beraman sizga", dedim, "qolganini 2 oyda beraman". Уже bu yerda man рисковать qilyapman и bilyapman, что man topaman pulni, o'sha pulni ishlab topaman, aqlim yetyapti. O'shaning uchun ham man labz beraman, chunki man yoshligimdan aytdimmi, qilmasam bo'lmaydi. O'zim пунктуальный man и odamlardan ham shuni kutamanda. И kimdir vaqtida kelmasa yoki kimdir vaqtida o'sha ishini qilmasa, man jahlim chiqib ketadi. Keyin oxiri keyin уже shu narsaga ko'nikdim, что hamma bir xil emas. Sizdek emas. Да, keyin уже sekin ko'nikdim. Уже u kech qoladi, qilmaydimi, mayli. U odam keyin aytyapti, ishonmadida: "Tilxat yozib bering, bo'pti", dedi. Как раз o'zi sotolmayotgan ekanda stanok. Как раз уже Akfalar yopilib ketyaptiku. Man kelyapman, olaman, ну, lekin 2 oyda pulini beraman, aka, deyapman. Necha yoshingiz u paytda? 2016 qizim tug'ilgan bo'lsa, 16ni oxiri, 16ni oxiri, to'qqiz ayirib tashlasak, 25, 26. 25 yoshingizda. 25, 26. 25 yoshingizda siz o'sha 3700 dollarlik risk qilyapsiz, o'sha 100 dollar заклад berib. Kuchli. 100 dollarga yozdim tilxatlarini, yozib: "Aka, mana shu срок da beraman", qo'l qo'ydim, число mana berdim. Bitta qog'oz o'zimga olib qoldim. U shunaqa odam ekan, aytdiki: "Bu manga bermaysiz", dedi, "o'zingizda turadi", dedi. "Qog'oz o'zingizda turadi". Hayron, yozdiryapti, o'zimga beryapti. Ha, bu o'zi eskichada shunaqa ekan, yozgan odamni o'zida turar ekan mana shu narsasi, чтобы u qarab eslab turishi kerak ekan. Bu manga kerak emas, baribir u qog'oz hech narsani hal qilmas ekanda. И oldim man ham, o'sha yerda palas bor edi, o'sha yerda ishxonamiz, o'shani tagiga tiqib qo'ydim. 2 oyga ham bormadi, 1,5 oyda hammasini berdim, stanoklarni tushirdim. И как раз bizada подвал da uchta akfachi bor edi. Birinchi maniki, ikkinchi o'rtog'imniki, uchinchi yana bor. И ko'rasiz, barakada, bu yerda shunaqa baraka. Mani qizim tug'ildi, u вообще katta baraka olib keldida. Bosib заказ larni olib tashlayapmiz, profillar, ish ko'payib ketyapti. Eski ishxonamdan beshta ishchi kelyapti. Ular как раз, ularni ham ishi, aytyapmanku, akfalar o'lyapti, hamma yoq. Man ularni chaqiryapman, a bizada ish bo'lyapti. И yonimizdagi ikkita akfada ham ish bo'lmayapti. Shunchalik darajada, nima deyapmanki, barakada, anavi hamma narsani vaqtida qilyapmiz. Man hozir aytaman, mani hozir ko'rayotganlar ham bo'lishi mumkin, ko'p odamlarni uyiga akfa rom qo'yganmiz. Bittasi bo'lsa ham kommentariyada "Mana shu bola akfani o'z vaqtida qo'ymagan" deb yozsa boru, man o'sha odamni o'zim даже romlarni hozir boru termodan qilib beramanda, hozirgi eng qimmat anaqasidan, chunki hammanikini vaqtida qilib bergan. И o'shaning uchun ham baraka bo'lgan. Akfada ishlayotgan paytingiz yoki уже o'zingiz ishlaysiz? O'zim отдельно chiqib ketyapman, qilyapman, baraka bo'lyapti o'sha narsa, vaqtida qilyapman уже. И keyin bilyapman, ну, Akfa ozgina, nima deydi, zo'r ketyapti, ну, pul topyapman, oyiga 4000, 5000, 6000 topyapman, реальный summa, расход imdan tashqari. 2016 bu. 2016-yil topyapman, но lekin o'sish yo'qda. Man o'smoqchiman, yana ham ko'p pul topmoqchiman, но to'xtab turibman. Nima qilsam ham, sayt разработка qildim. Unda Sergey degan bola bo'lardi, anaqada, Yakkasaroy oldida bitta sayt ishlab chiqaradiganchilar bo'lardi, boshqa hech kim emas. O'sha yerda sayt qilib berishdi manga ular. O'sha saytdan контекстный reklamalarni yoqdim, Googledan, Yandeksdan. Oxiri o'zim o'rgandim Google, Yandekslarni, qanaqa qilib контекстный reklama qilish kerak, hammasini YouTubedan o'rganganman. Birinchi производство ni boshladingiz, o'zingiz birinchi ishni boshlab oldingiz, bir Sekin. ma'lum darajaga Да. chiqqaningizdan keyin qarasangiz, marketingga reklama baribir Да. kerak. Да, уже OLX, faqat OLX bilan anaqa qilmayapmanda. OLXga birinchi bitta reklama qo'yyapman и звонок ni тестировать qilyapman. Ikkita звонок bo'lyapti, ikkita qo'yyapman, to'rtta bo'lyapti, oltita qo'yyapman, kuniga 10 ta звонок bo'lyapti, kuniga 50 ta reklama qo'yishni boshladim. Pulli reklama tikyapmanda, ishlatyapman bir Ha, oyda. Topga chiqarish, ha? Да, topga chiqaryapman, 50 talab reklama qo'yyapman, telefonim tinmaydida. Alo, alo. Yonimdagi akfachilar aytyapti: "Qayerdan sanga klientlar shunaqa tushyapti?" A u bilmaydi, biladi, что OLXdan, но bitta emas, ikkita emas, uni ko'proq qo'y, ko'proq reklama qil, ko'proq pul tik reklamaga, ko'proq bo'ladi. Undan keyin уже man уже sayt разработка siga o'tyapman, контекстный reklama, yo bu yoq, klientlarni qayerdan qidiraman deyapmanda. И shunaqa qilib kirib ketdim. И miyada haliyam 2 yil Akfa ishlab chiqaryapman, miyamda matras turibdida, matras turibdi. И как раз o'shanga kelyapmiz mana. 2016dan ikki ming o'n ikki sakkizgacha ming o'n yetti. 2017. 2017ni o'rtalarida bo'lyapti. Man matras olishim kerak, уже pulim bor, oyiga 4000, 5000 topaman, man уже komfort xohlayapman, yaxshi matrasda uxlagim kelyapti. Man bilardim, o'sha o'zimni sog'lig'im uyquda energiya olishim kerak, chunki man charchab kelaman, klientlar bilan gaplashaman, эмоциональный нервничать qilaman ular bilan gaplashib, yotib dam olishimni bilaman. O'shani yotganimda man maza qilishim kerak, kayf qilishim kerak. Uning uchun manga zo'r matras kerak. Ikki marta matrasdan kuydim man. Endi dedim, brend qidiryapman, brend qidiryapman, u sayt qidiryapman, saytdagi отзыв larni qidiryapman, o'zimcha YouTubelardan ko'ryapman. Anavi aytishyapti, anatomический matraslar bor ekan deyapti, и anatomический matraslar qidiryapman. И bitta firma chiqdi, ular haligacha bor, haligacha o'smagan. O'sha oldim 350 dollarga. Telefon qildim, qilib beramiz deyishdi. "Aka, — dedim, — faqat, — dedim, — man ishonmayman", dedim. "Man уже ikki marta kuydim, man boraman, ko'raman ko'zim bilan, keyin olaman", dedim. "Bo'pti", deyapti, "showroomimizga keling", deyapti. "Yo'q", deyapman, "man производство ga boraman, chunki man nima solyapsiz, ko'rishim kerak", deyapman. "Man aldandim", deyapman. Gap yo'q, deyapman. Lekin 30-da bo'lyapti bu narsa, обед da zakaz qilyapman man, kechqurunga qilib berasizlar, deyapman. Kechqurun, как раз yangi yilda man komfortda yotdik, deyapman, yangi yilni yaxshi komfortda kutib olaylik. И boryapman, ko'ryapman и kiryapman o'sha yerga. Bitta kirdim производство ga, mani ko'zim, ani aka gapiryaptilar: "Biz ham bunaqa solamiz, biz ham bunaqa сырьё ishlatamiz." Man и harom stanoklarda Stanoklar ko'zim, qanaqa ha, nima ishlatiladi? Qanaqa ishlatyapti, nechta odam ishlayapti, nechta kvadrat joy kerak, hammasini ko'ryapman. Nima kerak, nima kerak? "Ha, bo'ldi, aka, mana, aka, 50 dollar заклад dommi, 300 dollar borganda beraman." Ho'p, ketdik. И keyin o'tiribman o'rtog'im bilan, pastda o'tiribmiz moshinada, domni tagida. "O'rtog'im, qara, ana stanok nechi pul turar ekan?" deyapman. "San so'ra", deyapman, "man narxini uyalyapman", deb so'ragan edim. "San so'ra", deyapman. "Ho'p, ho'p, so'rayman", dedi. Как раз keldi Sparkda, moshinasini tepasiga olib qo'ygan. "Tushir", deydi. "So'ra, so'ra", dedim. "Nechi pul olgan, aka?" dedi. "Stanok mana shu tikadigan 7,5 ming dollar", dedi. "Bu zo'ri", dedi. "Ha, bu yaxshisi ekan", dedim. Man man eshitganman, 3000, 4000 ga ham bor, ну, bu навороченный roq. И mana bu, nima deydi, Jiguli bilan Gentraga o'xshagan narsa ekanda, уже легкий haydalishlari ham. O'shaning uchun keyin bo'ldi, so'radim. "А, bo'ldi, 7,5 ming dollar, значит, bizga shuncha kerak bo'lar ekan", dedim. И как раз dedim, OLXga ishchi qo'ydim, matras sohasida ishlagan mutaxassis kerak. 8 oy qidirib yurdik. Reklama ikkita qo'yganman, bitta o'rtog'imni nomeridan qo'yganman, bitta o'zimniki. Как раз manga qilmadi, unga qilyapti. Как раз 8 oydan keyin o'tiribmiz bitta joyda, telefon qilyapti: "Mana qara, matras qilar ekan". "Yo'q, edi, ber", deyapman. A u bola ham просто так qiziqibdi, bitta joyda ishlayapti o'zi. Matras nechi pul oylik beradi o'zi, bo'ladi, просто qiziqqan Soha telefon qilgan almashtirish ekan. uchun. Yo'q, просто так, ani qiziqib, o'zi ishlayapti, oylik olyapti yaxshi, qiziqib telefon qilgan ekan. И "Ber, ber manga telefon", rost oldim. Bu yerda endi qanaqa, man savdoda ishlaganman, ozgina odamlarni ichiga kirishni bilaman. И nima deydi, aldomay, aldamasdan kiraman. "Ну, aka", deyapman, "bizga mana shunaqa, mana shunaqa matrasda yordam bering", deyapman. "Ishlaysizmi?" deyapman. "Ishlayman, nechi pul oylik berasiz?" Turibmanda, o'sha paytda 300 dollar oylik zo'r oylik. $500 beraman. Chunki bu deyapman, bunaqa usta yo'q, hali chiqmagan bizga. $500 beraman aka deyapman, man deyapman, to'g'risini aytaymi, o'sha yerda aytaman, man deyapman marketologman deyapman. Man уже biznes qilyapman, man qanaqa marketologman, nima deydi, o'qimagan marketologman, man o'zim qoqilib suqilib qoqilib suqilib praktikadagi marketolog. Tushunyapsizmi? Man любой narsani sotaman aka deyapman. Siz menga просто так deyapman, manga qilib bering shuni deyapman. Qayerdan olish kerak, nima qilish kerak, nimada kerak, qanaqa stanok, texnologiyasi, buni texnologiya katta gap. Qanaqa uni taxlashlari matrasni. Keyin bo'pti deyapti, неуверен gapiryapti. Aka deyapman, shu ertaga просто так ko'rishaylik deyapman, sizlar просто ko'rishaylik. Bo'pti, xo'p deyapti. Shundan ko'ra Jigulida kelyapti, a biza Cobaltda yurardik. Cobaltda keldik. Ko'rishdim, assalomu alaykum aka, ko'rishdik. $100 tiz qo'llariga beryapman. Aka deyapman, voy nima qilyapsiz? Bu $100 deyapman, просто так siz men bilan ko'rishganingizga. Manga просто vaqt ajrating deyapman. Yarim soat, bir soat vaqt ajrating. Manga gapiring shu qanaqa, nima, qayerda, kim сырьё sotadi, kim nima qiladi, manga ayting deyapman. Bo'ldi, o'tiryapmiz, mashinaga aytyapti, aytyapti. Qayerga? O'tga boramiz, bu yerga boryapmiz, buni ko'rsatyapti, uni ko'rsatyapti. Mazza qilyapman-da. Уже man уже planlarimda уже Mahsulotingiz hali chiqmagan. Yo'q, ha. O'sha amalga oshib, qadam qo'yganingizga xursand bo'lyapman, chunki ko'rsatyapti. Ya'ni aka ishlagisi kelmayapti man bilan. O'zi chunki sezyapsiz. Eski ishi borda uni. Man aka deyapti, sizga от души ko'rsataman deyapti. No, mani to'g'ri junay ishim bor, ustozlarim bor. Deyapti, ko'rsatdi, hammasi bo'ldi. Ertasi kuni yana ko'rishdik. Yana ko'rishganimizda aka mana pulni olib qo'ying. Просто так bo'lsin. Chunki nimaga? Man u vaqt ajratib kelyapti manga. И man undan xohlagan narsamni olyapman-da. И keyin u просто так mana aytishadi-ku o'zbeklarda, просто так yaxshiligiga, savobga yo'q, uni ham oilasi bor, u ham oilasiga vaqt ajratish kerak-ku, manga yuribdi-da. Ishga bormasdan javob so'rayapti, kelyapti. Aka, mana oling, yana gap. По-любому berishingiz kerak. O'sha bola men bilan ishladi. Сразу ishga tushib ketdi. И как раз shu bola ham ko'ryapti, juda zo'r bola. Hozirgacha ham ishlaysiz? Yo'q, hozir уже ketgan. И как раз stanoklarni oldik, sotib oldik, hali akfa romlar qilyapman, stanoklarni qo'yib qo'yganman, hammasini упаковка qilib qo'yganmiz, salafanlar bilan o'rab qo'yganmiz. Но hali boshlamadik. Endi 2018-yilni boshida boshlaymiz deyapmiz, u bola avariya bir mashina urib ketyapti-da. Mashina urib ketyapti, keyin ko'rgani boryapmiz. Где-то bir oycha qatnadik. Yaxshi bo'lib ketdi. Ishga chiqdi, sekin boshladik. И matrasni bildim, что ishlayapman, ishlayapman, yaxshi. И keyin уверен bo'lganimdan keyin akfamni yopdim. Уверен bo'lgan. Kapital yig'dingiz. Как раз shu savolni bermoqchi edim. Mana hozir ishingiz ketib turibdi, akfa ketib turibdi. Nimaga aytyapsizki, bitta darajaga chiqdim, но rivojlanish bo'lmayapti dedingiz. И qaysi payt bilish kerak boshqa yo'nalishni, qaysi payt Rivojlanishini, uni matrasda o'sish borligini Да. 2 oy ishladimda. 2 oy ishladim. Bir oy, birinchi oyda сразу $1,500 foydaga kirdim. Ikkinchi oyda $2,500 foydaga kirdim. Bilyapman, уже сразу уже заказ, klient, potensial bor. Bozor bo'sh. Oh, deyapman, bo'ldi deyapman. Akfani уже yopamiz deyapman. Уже сразу uni yopdik и bor kuchi u yoqdagi bolalarimni ham bu yoqqa tashladim. O'zim bilan bir komandam bor, ular ham kirishdi bu yoqqa. Bo'ldi. Faqat fokus matrasga ketdi. Akfa biznesidan oyiga qancha chiqardi foyda? 4 dan 6 minggacha. 4 dan 6 minggacha yangi shu kirib kelgan matras. Sezon bormi, yo'qmi, farqi yo'q. 4 dan 6 gacha har oy. И matrasga endi kirib kelyapsiz, bu yerdan уже birinchi chiqayotgan foydani summasi $1,500 foyda bir oyda bo'ldi, ikkinchi oyda $2,500 bo'ldi. Uchinchi oyda $4,500 bo'ldi. Aha, aha. Уже ikkinchi oyda man akfani yopdim. Akfa unaqa dinamika bermaganda, to'g'rimi? O'sish yo'q. Man Man bitta aytmoqchiman, Akfada boshlaganingizda oyiga сразу 1,5 ming kelmaganda o'tgan, to'g'rimi? Да, сразу kelmagan. Oyiga 800 ming, 1,5 ming. Bu yerga qarasangiz, сразу 1,5 ming kelyapti. Да. И talab bor, o'sish bor. Bo'lyapti. И плюс bitta narsa, akfani ishlab chiqarsangiz, masalan, bitta uchta rom ishlab chiqaraman, bitta kvartiraga rom yasayman desangiz, unga masalan 3 kun, 4 kun vaqtingiz ketadi. Bitta ikkita matras заказ olsangiz, unga sizni texnologiya zo'r bo'lsa, komanda zo'r bo'lsa, 15-20 minutda u matras tayyor bo'ladi, Yo'q. доставка qilib berasiz. Tushunyapsizmi? Narigi odam sizga 2 kunda tayyor bo'ladi dedi matrasni. Да, 2 kunda bo'ladi. A man shunchalik darajada uni liniya qilib, uni sistemalashtirsa bo'ladi и uni tezlashtirsa bo'lishini bilyapman. 15 minutda bitta matras ishlab chiqarishni bilyapman и bir kunda nechta matras ishlab Qayerdan chiqaraman. bilyapsiz? O'zim shu ishlayapman-ku, уже bilyapman. Уже tepasida protsessdamiz, уже производство da. И уже bilyapman, уже nechi pul, nima, hisob kitob hammasini oyiga ko'paytiraman, yilga ko'paytiraman, uh deyman, yana ketdi. Mana shunaqa. Shu bilan kirib ketganmiz. Matras mana shu shunaqa qilib kirib kelganmiz. Bu nima deydi, yana man bu narsani yana ko'p aytaman. Bu mana yoshligimda mana do'konlarda ishlab yurardik, mana shu onam bilan qarashardim, do'konda ishlardim, прилавка da pastda uxlardimda. Но ichimda bitta narsa bo'lardi, но man boyib ketaman, ichimda shu narsa aylanadi, aylanib yuraveradi. Man bir kun kelaman, boyib ketaman, ну qanaqa, lekin aytaman yana, to'xta deyman, bu hamma yoshlarda kallasida shu narsa aylanadi, miyasida, что u boy bo'ladi bir kun, может быть, hammada shunaqa deyman. Но xudoyim shu успокоить qilar ekanda mani anavi qiyin paytlarimda, shunaqa tinchlantirib qo'yar ekan, что san shoshmay tur, san shunaqa payt keladiki, san shunaqa boy bo'lasan, millioner bo'lasan, sanga pulni qizig'i bo'lmay qoladigan payt ham kelar ekan. Mana xudoga shukur, shunaqa paytlar keldi manga. Hozir endi pul u birinchi darajada emas manda, boshqa narsani birinchi darajaga o'tib qo'ygan. Shu narsani mani xotirjam qilardiki, и man yana успокоиться qilardim, man yana jim, xotirjam bo'lardim, yana shu narsa ichimda aylanaveradi. Kimdirga aytganmisiz shu ichingizdagini birinchi bo'lib? Yo'q, mana shu, mana shu hozir, mana endi aytyapman. Mana hozir. Man aytmoqchiman, mana boshida millioner bo'lishingizga, misol uchun, niyat qilgansiz ich ichingizdan, to'g'rimi? Kimgadir, там, oyi yoki o'rtoq, man millioner bo'laman deb hech kimga Yo'q, aytmagansiz? Aytmaganman. Aytyapmanku, bu man o'zim bilmay orzu qilmaganman. Manga bu narsani aytyapman, ichimda aylanardi, man katta bo'lsam, bilmayman, manda ko'p pul bo'ladi, ну qaysi nishada, qaysi biznes qilib ketaman, miyamga kelmasdi. И man o'ylardim, nima bilan shug'ullanaman, man nima biznes qilaman derdim. Hozirgi paytga kelib man shu narsani bildim, что man matras biznesida millioner ham bo'laman, boshqasi ham bo'laman. Man boshqa narsaga fokus ham qaratmayman, chunki undan oldin ham boshqa bizneslar qilganman, fokus qochadi. Bitta narsada ketsangiz, mehr bersangiz, o'sha narsani o'stirsa bo'ladi, uni ham bilyapman. Но ich ichimdan aylanadi shu narsa, nima deydi, xudoyim manga shu narsalarni ichimga solar ekan, tinchlantirar ekanki, san bir kun kelib boyib ketasan, успокоиться qil, yaxshi shu yerda yotibsan, прилавка larda uxlayapsan, onangga qarashyapsan, erta Yangiobodlarda chiqib ishlayapsan. Ну man yoshligimdan ishlardim. Mani o'rtoqlarim uyda 10-11gacha uxlasa ham, man ertalab 5da turib ishga ketardim. Tushunyapsizmi? Mani yomon uyqum kelardi, ishonasizmi, aka? Soat 5da nechida yotardingiz o'sha paytda? 10-11da. 10-11. 5da yana kakishdik uyg'onib. Да, uyg'onib yana ishga borish kerak, chunki ishga bormasam endi onamga qarashim kerak, uy ro'zg'or qilish kerak. Ну bir kun ana nima o'ylardim, mana nimaga o'rtoqlarim uxlayapti mazza qilib, man ishda yuribmanda, o'rtoqlarim mahallada mazza qilib o'ynab yuribdi, man ishda yuramanda, tushunyapsizmi? Shu narsalar, nima deydi, shu narsalar bo'lishi kerak ekan. Man hozir mana xudoga shukur, man endi ishlamayman ham hech qayerda. Oldindagi. Oldindagi. Endi savol tug'ilyapti, mana eshitganman, judayam haqiqatdan qiziq история lar, o'sha taksi qilishni boshlab, telefon yo'qotganingizdan keyin o'sha Akfada ishlab turib, keyin o'zingiz отдельно chiqib ketib, cho'ntagida 100 dollar bilan Akfa biznesini ochib, u yerda yana bir yil aylangan o'sha biznes, Akfa bir yil o'sha 2 yil. 2 yil aylantirib, o'sha yerda уже 25 yoshingizda ochyapsiz Akfani. Akfa biznesidan matras biznesiga o'tib ketyapsiz. Sizga oyiga 4000, 4,5 ming olib kelayotgan biznesdan yangi biznes turini boshlayapsiz, стабильный kelayotgan joyiga ko'ra. Yon atrofdan qanaqadir savollar bo'lganmi yoki kritika bo'lganmi yoki поддержка qilishganmi ular sizni fikringiz bo'yicha? Да, ha. Oyiga mana стабильный 4000 ishlayapsiz. 4000 ishlayapman, pulim bor, hammasi bor. Bu biznesni qilmoqchiman, maslahat so'rayapman uni ko'rgan odamlarimdan, o'zim aqlli deb biladigan odamlarimdan so'rayapman. И bilasizmi, bu narsa hamchi bir xudoni bitta bir marhamatida. Bitta akadan so'rayapman, u aytyaptiki, matras biznesini qilmoqchiman, qilsam bo'ladimi desam, zo'r biznes deyapti. Man eshitdim shu biznesni deyapti, qilgin deyapti, zo'r biznes, man ham qiziqaman deyapti. Xudoyim, keyingisidan so'rayapman, u ham aytyapti, zo'r biznes deyapti. Mani motivatsiyam, дух im ko'tarilyapti. Uchinchisidan so'rayapman, u ham aytyapti. Man bittasi aytmayapti deb uni sotolmaysan. Hozir aytishyaptiku, mana biza videolar qo'yganmiz, matras biznesini ishlab chiqarsak, shuncha pul topsang bo'ladi. Biz реальный YouTubega planlarigacha ham qilib berdik, qancha pul topsa bo'ladi. Man qizg'anmayman, konkurensiyadan qo'rqmayman. Karvon uzun, rizqi bo'lay deyishadiku. Ular bo'lmaydi, bu o'lgan biznes, hamma o'lyapti. Ammo o'lsa, 300 000 yevroga Turkiyadan, Yevropadan man оборудование sotib olib, hozir matras zavod, СНГ da katta zavod qilmaymanku. Man o'zim nonimni yarimta qilib sizlarga ham yetmaymanu, akalarim. Shunaqa. Voy, g'alatida. Mayli, просто так, siz yaxshi bo'lgansiz, odamlar ham yaxshi bo'lsin deb ichingizdagi niyatingiz bir xilgina tushunmaydida. Aytishganda mana shu narsa hozir aytyapsizku, u sohaga o'tyapsan, kimdir не то gap, kritika bo'lmaganmi? Bo'lmaganda. Faqat Shu narsani Xudoyim ham xohlaganki, shu odamlarga ko'rishtirgan mani, shu borsin shu nuqtagacha, shu biznesni qilsin, shu biznesdan bo'ladi bu o'sha orzulari, hamma o'ylagan narsasi shundan bo'ladi degan narsalar mana shuni kelib chiqyapti-da. Nima deb o'ylaysiz? O'zingizni bilgan holda agar kritika bo'lganda orqaga anaqa qilarmidingiz? Yo'q. Bo'lmas. Yo'q. Chunki baribir qilardim. Chunki aytyapman, matras biznesini qilganimdan keyinchi man ko'p biznes ishlab chiqar ishlab qilganman. Man мягкий mebel ham ishlab chiqarganman, gul sotganmiz, gul biznesini qilganmiz, yana производство lar qilganman mayda chuyda. Man ishlab chiqaruvchimanda. Man ozgina narsa ishlab chiqaraman, zerikib qolamanda bu biznesdan. Keyin yana boshqa bizneslarga uraman, fokusim qochib ketib qoladi. O'zizga ishonch bo'lganda, bilasiz, Да, to'g'rimi? Да. Mana, tadbirkor uchun ishonch qanchalik muhim и qanaqa uni ko'tarsa bo'ladi? Shu, mana shu narsalardan o'tish kerak deb o'ylaychi. Mana man o'tgan narsalardan o'tsa, уже уверен, любой narsa qilaverasiz, u qo'rqmaysiz. Ana nima deydi, boshida pul uchun biz kirganmiz biznesga, pul, yaxshi pul toping, yaxshi uy joy qiling, yaxshi moshina haydang deganingizdan keyin уже yaxshi uy joy qilasiz, yaxshi moshina qildingiz, pulingiz bor, уже bo'ldi, уже maqsadingizga erishdingiz, orzu tugadida, уже o'ylagan anaqangiz unga yetib bordingiz, уже keyin уже nima deydi, dovdirab qolasiz, уже hamma narsa bo'ldi, уже moshina ovozsiz ham уже emotsiya yo'q, уже unaqa narsa yo'q oldingi Matiz olganimdagi yoki Cobalt olganimdagi. И keyin уже boshqa narsalardan o'ylashni boshlaysiz, уже boshqa narsalardan kayf Masshtab. qilishni boshlaysiz. Ha. Faqat pul emas hayotda deb o'ylaysiz уже, chunki boshida yaxshi yashash uchun pul deganmiz, pulga yetishganimizdan keyin u narsa уже pul emas ekan deb bildik. Qanchaga yetishgandan keyin, qanaqa summaga, qanaqa summadan keyin shunaqa внутренний спокойствие kelishni boshlaydi? Million. Million. Да. Birinchi milliondan keyin уже более спокойно. Man o'sha narsani ham Googlega unda yozdimda. O'sha million bo'lganda, unda ChatGPT bo'lmasdi. Qachon odam, qancha puli bo'lsa millioner bo'ladi deb yozsam, kimda million dollar puli bo'lsa bo'ldi, u millioner. Oh, dedim, уже man millioner ekanman. 19 yosh, 2019-yil. 2019-yil, где то 30 yoshsiz. Да. 30 yoshingizda o'sha birinchi millionga chiqdingiz. Birinchi moshinangiz qanaqa edi? Birinchi mashinam Matiz. Matiz, o'sha Kra'dan boshlangan paytlar. Да, Matiz. Necha yoshdan boshlagandingiz Kra'ni? Yo'q, man 18 yoshda mashinam bo'lgan, Matiz bo'lgan. Man aytyapmanku, yoshligimdan savdoda ishlaganman, do'konda ishlaganmiz. Manga birinchi mashinamni olishga onam yordam berganlar. Matizni ham shu onam pul yig'ib, birga ishlaganmiz onam bilan. O'sha do'konda yig'ib, manga onam yangi salondan Matiz olib bergan. Yangi. Ho'p, endi qarang, Matiz dedingiz, keyin Cobalt, keyingi mashinani eshitdim, undan keyingisini hali eshitganim yo'q. Qarang, Matiz bilan hozir Cobalt yurayotgan odamlarga nima derdingiz? Agar o'sha paytda siz o'zingizni ko'rganingizda nima derdingiz? Hozir ular ham taksi qilyapti, hozir mana Yandeksda ishlayapti. Ular ham bu narsa qiyinchilikdan chiqadida. U bu narsaga chiqish motivatsiya kerak ekanda. Odamda qanaqadir kuchli motivatsiya bo'lmasa, u mana shu og'ir ahvolga tushmasangiz, man chunki tushganman, mana shu kashaga pul topolmay, yangi uylanganimda qizimda bunaqa больница larga, reanimatsiyalarga tushgandan keyin bu hayotni o'zi shu narsaga olib borib qo'yyaptida. Что bu narsa hammasi taqdirimga bitilgan, hammasi yozilgan уже. Bu narsadan keyin man bu narsaga yetib boraman. И keyin u yog'i уже ketaveradi. Qo'rqmasdan risk qilish. Ha, ular уже, ular ham shu holatda yuribdi, bemalol yurish kerak. Xudoyim o'zi ko'ngliga soladi, kimdir nimani xohlasa, kimgadir nimadir xohlasa, o'sha orzu bo'lib kelaverar ekanda. Orzu bo'lib keladi. Man ko'p orzu qilardim, ko'zimni yumardimda, orzu qilardim plyajda, nima deydi, anaqani, kokos tagida, Ha, palmalarni tagida. Palmalarni tagida yotibmanda, и mana bunaqa anavi bo'lardiku, bunaqa uchadigan. Varang. Yo'q, ipdan qilingan, ana yotganda uchib o'tiradiku plyajda o'rtasida. Гамак. Да, Гамак. Гамак. O'shanda tasavvur qilardim, ko'zlarimni yumardim, tushunyapsizmi? Vizualizatsiyada ekan. Ha, tasavvur qilardim shu narsalar. Xudoga shukur, borgan plyajlarim hamma yoqda, o'sha joylar, mana hozir shu videolarni ham qo'ysak bo'ladi, bor shu videolar ham. Реально shu narsalar bo'lganda, birinchi mani orzu ko'zimni oldiga kelgan и keyin mana shu narsalar amalga oshdi hammasi. Mana hozir ham, Xudoga shukur, yana ko'z oldimga, mana Xudoyim ko'nglimga solyapti, yana bitta katta biznes proyektlar boshlab qo'yganmiz, juda ham рискованный ish. Ну, shunaqa xotirjamlik bilan qolyapman. Nimasi Hozir unga, u to'g'risida aytib berasiz. Значит, sizni gapingizdan aytsa bo'larkanki, odam komfortga baribir intilishi kerak ekan, to'g'rimi? Balans qayerda? Komfortga intilib yashash bilan shukur qilib yashash. Mana bir xil kimdirlar shukur qiladi, но holati uncha yaxshi emas, но shukur qilib yashayveradi. Sizda ham shunaqa bo'lgan, siz ham shukur qilgansiz, lekin komfort to'g'risida ham o'ylagansizda. Ko'p o'ylayman. Balans qayerda shu yerda? Siz aytayotgandek, balans deyotganingizda shukur qilib man o'ylamaganman. Man faqat дальше intilganman o'sha narsalarga, orzularimga, yengilligiga, mana shu hayot har xilligiga, mana shu nima deydi, yaxshi yashashga, pulim bo'lsin, hech narsadan kam bo'lmay, oilam, pulim kam bo'lmasin, shu to'qchilikda katta qilay bolalarimni ham, oilamni, onamni orzu havaslari. Chunki birga do'konda ishlardik, birga o'tirardik. Mana shu do'konda o'tirsam, bolam, uchastkamiz bo'larmidi, bo'ladimikan, biza qachongacha дом da yashaymiz, mana shu. Mana xudoga shukur, mana uchastka qurdim, zo'r mahalladan. Endi yaqinda, mana hali bitmadi, onam tug'ilgan kunlari, aprel oxirida niyatim bor уже bitirishga. Hozir ustalarni ham tezlashtiryapman, syurpriz qilib onamga, mana shu, mana ona, sizga deb подарка qilib anaqa qilishga. Bir oylada bo'ladi, bitadi. Xudo xohlasa, oy oxiriga bitish kerak. Rasmlar bilan bo'lishasiz bo'lmasa. Ha, nima, ulgurishadimi, ulgurishmaydimi, bilmadimu. Ну, onam o'shanda, mana kelyapmiz, qaytyapmiz, uyda orqada xotinim, bola chaqam, onam oldimda o'tiribdilar. Mashinada uchastkadan chiqdik, mana bir hafta bo'ldi, yuringlar, ko'rsatib kelaman protsessi qaysi darajaga yetdi uyimiz. Уже bitib qoldi 80%, 20% qoldi. Qaytyapmiz, bu anavda onam manga qarab turibdilar, ko'ryapman, ko'zingizni bir chekkasidan ko'rinadi, mana qarab, o'g'lim, yaxshiyam sani tuqqan ekan mana, deyapti. O'shandan keyin ishonchingiz yanada o'zingizga уже anaqa qilib ketasizda. U endi do'konda o'tirib bu orzular qilganmizda onam bilan birga. Kelavinglar, akangiz, okangiz, ukangiz? Akam bor, opam bor, ular отдельно chiqib ketishgan. Ularni o'zini hayoti, onam ham bilan turadilar. Tushunasizmi? O'shanga birga orzular qilganmiz, shunaqa mana shu narsalarga yetishdik, shu narsalar bo'ldi. Oddiy biz, mana "Союзпечать", ruschasiga matbuot. Hozir matbuotlar ham yo'q bo'lib ketdi. Oldin internet bo'lmas edi, oldin gazetada reklamalar bo'lardi, hamma reklamalar, "Частный сектор недели" degan gazetalar uchardi. Hozir уже u ishlar ham o'lgan, yopilib ketgan. Siz sotardingiz uni. Biz sotardik. O'sha narsada ishlab turib, mana shu do'konda ishlab, san shunaqa bo'lasan deb o'ylamagandim, o'g'lim, deyiladi. Man o'qimaganman, 9ni bitirganman-da, kollejdan ham haydab yuborishgan, tushunasizmi? Bu ana nima deydi, hammasi nima desa bo'ladi, halollikda. Onam ham bizni halol yedirganlar, halol mehnat qilganmiz. И дальше o'sha halollikni ham onamdan ko'proq olganman и otamdan ham, halol bo'lishi, odamlarni aldamaslikni. Bizani haligacha aldab ketishadi, shunda olaman, tashlayman, ketaman дальше yana aldovsin u. O'z yo'liga hammasi. Biz дальше yana ketaveramiz. U мелочь bilan ular boyib ketmaydi, man kambag'al bo'lib qolmayman. Вот mani savolim bor aynan biznes bo'yicha. Sizni fikringiz bo'yicha biznes bu omadmi yoki biznes bu muomalami? Chunki deganda eshitganman stereotiplarni, qaysidir biznesmenlarni ishi o'xshab ketsa, omadi kelibdi, omadi kelibdi, lekin u inson bilishmaydiki, hayotda nima situatsiyalar bilan uchrashgan va qanaqa, misol uchun, tanish bilish qilib, muomala madaniyatini yo'lga qo'yib, nima ko'tarilgan. Omad yo'q, muomala. Muomala. Man hayotimda shunaqa deb o'ylayman, qolganlar nima deb o'ylaydi, bilmayman. Manga muomala, yoshligimdan to'g'ri muomala qilib odamlarni, man o'zimdan kichkina bo'lsa ham siz deyman, masalan, man o'zimdan kichkina bo'lsa ham, 15 yoshgina, lekin man sansirashga tilim bormaydi, chunki man yoshligimdan bizani, man o'zim kurashchi bo'lganman, борец. Trenerimiz жесткий trener bo'lardi, yomon urardi. Biz дерзкий bo'lganmiz yoshligimizda. Bu ular, man 21, 17 yoshim, 16 yoshimda man вольный борьба ga borgan bo'lsam, 23 yoshimizgacha ham тренировка qilganmiz, 23 yoshimizgacha. И trenerimiz bizani shunaqa жесткий edi, biz shunaqa дерзкий bola edik. Muomalani, muomala bo'lsin derdida, urardi. Muomalamiz bo'lmasa, muomala qilmaysanlar deb urardilarda. И o'sha bizada shu narsa qolib ketgan, muomala. San muomala qilgin, ilon inidan chiqadi derdi. Rostdan ham bu narsa bor narsada. Любой joyda muomala qilardik, u в ответ sizga zo'r natija keladi. Mana siz миллионный biznes egasi, значит, onalarga, otalarga o'z o'g'lini sportga berishni tavsiya qilasiz, to'g'rimi? Ha, bu дисциплина, nima deydi, hayotda irodali bo'lishga yordam beradi. Chunki iroda deganda ham, тренировка ni ham, bizani trenerimiz juda жесткий edilarda. U unaqa trener bitta edi, u yomon urardilarda. Man tug'ilgan kunimda shunaqa urganlar. Man bugun tug'ilgan kunim, nima deydi, urmasalar kerak deb ozgina erkalanib, ko'rsatayotgan приём larini qilmadim deb, boshqa приём qilib olgandim, ko'rib qoldilar. Bu yoqqa dedilar, nimaga man aytgan приём qilmayapsan, dedilar. Mana shunga tushib qoluvdi, shuni qilib olgandim, degandim. Bitta urdi mana shu dumalarim. Oh, dedim, bugun ham kalta ekanman deb. Ishonasizmi, борцовка bor, борец larniki, i6, shu qizil bo'lardi ularda. Ana shu o'sha rang yuzimga tushyapti-da. Jirs, jirs. Mana shunday bosyaptilar-da. И labim уже, chunki kalta yeyaverib уже bezillab ham ketganmiz. Nima deydi? U kaltaklar уже bizga anaqa emas. Qo'rqinchli emas. Qo'rqinchli emas. So'ksalar yig'lab yuborardim man. Man именно so'ksalar, baqirsalar, man sal эмоциональный roqman, yig'lab yuborardim-da. Ursalar yig'lamasdim. Undan ko'ra urgan yaxshi. Undan ko'ra urganlari yaxshi. Chunki so'ksalar qalbga, yuragiga tegizib so'kardilar-da. Uryaptilar-da, bu bugun ham tug'ilgan kun, tug'ilgan kun bo'libdi. O'sha kuni kechqurun keyin yana o'tiribmiz, tug'ilgan kun qilib choyxonada, o'zlari tug'ilgan kun qilib, yana urib-urib erkalab qo'yardilar. Shunaqa endi unda otamiz yo'q, mehr ham kerak bo'lardi bizga. Как ham ota, ham trener, shu odam hayotimdagi nima deydi, mana shu katta rol o'ynagan tarbiyada. U odam shunaqa meni qattiq ushlamaganda, man bu u xarakterlarimiz bilan, u дерзкий xarakterimiz bilan biz ko'chada yurardik, может быть, nimalardir qilib ketib qolardik-da, yomon yo'lga kirib ketib qolardik balkim. Bilib bo'lmaydi. Даже судимость imiz ham yo'q-da. Shuncha ko'chada yurib anaqa qilganmiz, yoshligimizda urushganmiz, urushardik. Ну, shunaqa bo'lardiki, chiroyli chiqib ketardik. Hech qanaqagacha bormasdi. Mana anavi dedingiz, 9 sinf o'qiganman, keyin o'qimaganman dedingiz. Ana misol uchun Umid Ergashev, FIDAP asoschisi aytadilar, men ham o'qimaganman, lekin bolalarimga hammasiga o'qi deyman, chunki men agar yaxshi o'qiganimda ketkazgan 10-15 yilimda qilgan katta ishimni tam 7-5 yilda qilgan bo'lardim deydilar. Siz bolalaringizni qanaqa o'qiyapsiz hozir? Qanaqa tarbiyalayapsiz? Men ham shu o'qitaman. O'qitasiz? Mana xuddi shu Umid akam fikrlariga 100% qo'shilaman. Chunki mandagi qiynalib, urilib, turtilib, surtilib, man может быть boshqa yo'lga kirib ketib qolardim. Mani bolalarim ham shunaqa bo'lmasin-da. Dunyoviy ilmni ham и qolgan ilmni ham bermoqchi. Xavf yuqoriroqda. Noto'g'ri yo'lga kirishda. Man daka рисковать qilishni xohlamayman, chunki ular nima qiladi рисковать qilib? Men ularga million pul tashlab ketmayman. Faqat ularga ilm beraman, bo'ldi. Qolgan narsani o'zi oladi. O'zi yetishsa, mana shu narsani sotib olib, oddiy narsani, telefonni sotib olib, birinchi mashinasini sotib olsin, maza qilib kayf qilsin. Birinchi telefonni sotib olsin, birinchi uyini sotib olsin o'zi. Biz o'zimiz uyimizda qolamiz, ular o'zi uyga chiqib ketaversin xotini bilan. Chunki nima demoqchiman, bolalarga pul tashlab ketish ham bo'lmaydi. Ularga ilm berish kerak, ularga investitsiya qilish kerak, tiqish kerak, pulni berish kerak. No, men o'ylayman, pul berish kerak emas. Ular o'zi yetishsin, menga o'xshab ular ham olsin, qiynalib, no mazza qilsin, shuni qadriga yetsin. Qizingizgachi, qizingizga uy joy qoldirasizmi? Qiz endi, qiz bilasiz, ular sal ojizroq bo'ladi, ularga endi anaqa qilmasak bo'lmaydi. U boshqacha. Ular ularga klinika qilib berasiz menga deydi. Oyisida yo'q, Mercedes olib berasiz deydi, senga Mercedes olib beraman qizim deyman. Boshqa nima deymiz? Chunki men qiz bolani sevaman. Ani qiz farzand bu menda birinchisi qiz, ikkita o'g'il. Uchinchisini ham qiz kutdik, u ham o'g'il bo'lib qoldi. Xudo xolasa, Xudoyim bersa, uchinchisi bo'lib qolar qiz. Ну, qiz farzand boshqacha. O'zi intervyularida eshitdim-da, shu qizlarni yaxshi ko'raman deb. O'zimni aniq qildim. Nima Baxtiyorga, men ham shunaqa bitta o'g'il, bitta qizim bor. Qizga bo'ladigan mehr boshqacha. Assalomu alaykum adajon deb yugurib keladi, kelishingiz bilan quchoqlab oladi. O'g'il bola xuddi o'zimizga o'xshaydi. Oldin adamiz kelsa ham o'tiraveradi, xo'mrayib, salom ham bermasdi. Assalomu alaykum deb besha oladi. Tap etib, nima olib keldingiz, yo'q, hech narsa yo'q, bo'lib qaytib keladi. Xonasiga televizor ko'rib o'tiraveradi. Mana shunaqa edi. Qizingiz quchoqlaydi, adajon deydi, men mana bunaqa qildim, bunaqa qildim gapiradi. Вот mana shu masala bo'yicha bitta videongizni ko'rdim, to что uylanmagan bolalarga maslahatim uylanish dedingiz. Nima sababdan? Mana sabab manda. Qiyin ahvolga tushadi menga o'xshab. Chiqadi shu anaqadan. O'sha videoda ham aytishganda, men uylandim, ana yaxshi bo'lmadim. Uylandim. Ayolingiz qanaqa ta'sir ko'rsatgan sizga? Voy, motivatsiya berishga ayol kishi bo'lmasa motivatsiya berish kerak-ku. Nima deydi, ayol kishi shoshmang, hali zo'r bo'ladi, hali bundan ham yaxshi bo'ladi, siqilmang, o'ylamang. Bu gaplar erkak kishiga eng kerakli gapdir, ayollardan. Hali shoshmay turing, kerak bo'ladi, siqilmang, bu narsalar o'tib ketadi, hali bu narsalarni ko'rmagandek bo'lib ketasiz degan ayol bu eri любой narsani yorib yuboradi ko'chaga chiqib. Superman. Da, Superman. O'shaning uchun kommentariyada ham bittasi yozibdi-da, men uylandim, bo'lmadim. Может быть, sizni ayolingiz motivatsiya bera olmagandir yoki siz ayolingizga motivatsiya bermagandirsiz. Endi u mani anaqa emas-ku, no, lekin men nimaga u gapni aytdim? Men o'zim uylanganimdan, qiyin ahvolga tushganimdan, yaxshi natijalarga chiqqanimdan aytdim. Siz shu narsani sizlar bilan bo'lishdim. Lekin man o'sha yerda 20 sekundli videoda man o'zimni hamma narsamni aytib bera olmadim. Но lekin sizlar kommentariyada mani hayotimni hal qilib qo'yyapsizlar 20 sekundli videoda. San xudoni esga olmayapsan. San xudo, Alloh, xudo qalbda bo'ladi. Bu har doim gapda bo'lmaydi, bu amalda bo'ladi. Bu qilayotgan ishimiz, u o'zimiz bilamiz, birga bir javob beramiz. Ну, hozir raqobatlarga ham o'tamiz. Raqobatlarga qanaqa отношения ligingizni aytib o'tdingiz. Tushunishim bo'yicha хейтер larga ham xuddi shunaqa anusiz, отношения dasiz, то есть sizga farqi yo'q. Ho'p, значит, tushundik, matrasga o'tdik, matras anusiga o'tdingiz. Endi birinchi magaziningiz haqida aytib bering. Man Parkentskiyda birinchi magazin ochdik. Voy, вообще zo'r bo'lgan. Да, qanaqa qiyinchilik bo'lgan? Ha, shu joyda bitta akamiz ham bor, millioner akamiz. U aka bilan ham просто так muomala gaplashib, tanishib olganmiz. Qanaqa bo'lgan? Man shu biznesda kirdim, уже ishlayapman matras biznesida. U akani o'zlari telefon qilib qoldilar, o'zi telefon qilib qoldi. Puli bor odam, telefon qilib qoldilar, сырьё предлагать qilyaptilar. Man endi hozir ishlatayotgan сырьё mizni bilolman. Aka, mayli, gaplashamiz, deyapman. Как раз u сырьё tortilib qoldi biz ishlayotgan. U aka esimga tushib qoldi, nomerini сохранить qilib qo'yganman. Lekin telefon qildim: "Aka, mana shunaqa, mana shunaqa." Ha, bor, berasizmi?" "Beraman." Ho'p, и aka bilan shunaqa chiqishib ketib qoldik. Gaplashyapmiz, har kuni 2 soatlab gaplashamiz, 3 soatlab gaplashamiz, ko'rishaman. "Man, Baxtiyor, — deyapti, — man arendada, man haligacha arendada 20 000 dollarlab arendalarim bor", deyapti. И manga motivatsiya bo'lyapti bu arenda. A man arendadan qo'rqyapman. 1000 dollar, 1,5 ming dollarga bitta magazin birinchi ochishim kerak, man undan qo'rqyapman. Nimaga? Chunki matras sohasida shourum qilish kerak, a klientlar kelib yotib ko'rishi kerak. A man klientlarimni sexga chaqiryapman, ular zo'rg'a topib kelyapti. Но sotyapman, но lekin bilyapman, shourum qilsam yana ham mani savdom oshadi. И 1000, 1,5 ming dollar u narsaga tikish uchun, man рисковать qilish uchun qo'rqyapman, cho'chiyapman arendaga joy olish uchun, tushunyapsizmi? Qo'rqyapman, lekin manda foydam bor, lekin bilaman, to'layman, но cho'chiyapman. И bir xonali uy sotib oldim, pulim bor, 26 000 dollarga bir xonali uy Sholoxovadan yo'l yuzidan sotib oldim. Как раз OLXda chiqib qoldi, qidirib o'tirdim, chiqib qoldi. Choli kampir o'g'li bilan sotayotgan ekan, сразу sotib oldim. И o'sha yerdan qilmoqchiman. И qilaman deb turgan paytimda, ustalarga 1 million so'm залог berganimda, уже u aka aytdi: "Bekor olibsan, undan ko'ra 1,5 ming, 1000 dollarga arendaga ol, tayyor joy. Remontingga hozir nechi pul ketadi? 8000 ketadimi?" "Ha, 8000 ketadi, yo'q, 10 000 ketadi remontingga." "A uni nechi pulga olding? 35 000, 36 000ga tushyapti sanga. San nima qilasan shuncha pul tikib o'tga? Undan ko'ra 1000 dollar tikkinda, o'xshamasa yopib ketasanku", deyapti. "O'sha 35 000 dollaringdan o'xshamasa 1000, 1,5 ming, 2000 dollar atab ol, sani yana 33 000 dollar puling qoladiyu", deyapti. Moliyaviy savodxonlikda bu yerda, to'g'ri. Ha, u manga motivatsiya beradi. "Man, — deyapti, — 20 000 dollarlab arendam bor", deyapti. "10 000 bu yoqqa beraman, 2000 bu yoqqa beraman, 3000." Voy, rostdan ham, deyapman, zo'ru, deyapman. Сразу anani qurilish to'xta, aka, 1 million pulimga roziman, залог kerak emas, deyapman. "Nimaga?" deyapti. "Yo'q, kerak emas, boshqa qurilish qilmayman, u uyga сразу продавец ilyapman, sotaman". И сразу Parkentskiydan новостройка lar, yangi дом lar tushgan, qarayapman, qidiryapman, bitta joy chiqdi, 95 kvadrat joy chiqdi. Egasini chaqirdim, aka, ana qilib, shu yerda ham muomala mana haligacha, mana уже 6-7 yil bo'ldi o'sha birinchi magazinimizga, haligacha ishlaymiz birga, haligacha o'sha magazin bor. Arenda. Arendada, haligacha arenda. Nomi nima joyi? O'sha Parkentskiyda dedingiz, a? Parkentskiyda, anavi мост dan shundoq chiqqan, мост ga yetmasdan, korzinkaga yetmasdan o'ng qo'lda Lyuks matras deb yozib qo'ygan, новостройка. O'sha yerdan ko'p o'taman, endi qarab o'taman o'sha yerga. Lyuks matras deb yozib qo'ygan, ko'ring, oq bilan. Matras ham oling kirib. Bo'ldi, bo'ldi. Matras qilib beraman. Xolos. O'shanda o'tni boshladim. И birinchi уже tepaga reklamalarni qilib boshladik, reklamalarni qildim, ichkariga kravatlarni заказ qildim, matraslarni уже qo'yyapmiz. Yakshanba kuni oppoq remontlar borku, ana hozirgi remontni, oldingi remontni ham rasmi bo'lsa, man sizga ko'rsataman. Oldingisi oddiy oppoqda, hozir endi chiroyli qilib qo'yganmiz endi. O'shani berasiz. Ha, ko'rsangiz, boshlayapmiz, matraslar yerda turibdi. И man endi рисковать qilyapmanda, endi 8 dollarga arendaga oldim, 8 dollar berdim boshiga. Kravatlarni taxlayapmiz, matraslarni qo'yyapmiz. Yakshanba kuni sakkizta odam kiryapti, просто так reklamani ko'rib kiryapti. Sakkiztadan to'rttasiga sotyapman. Man shunaqa xursand bo'lib ketdim, ishonasizmi? Mazza qilyapmanda. Просто lyuks matrasni o'qib kelyapti. Reklama yo'q hech qayerda. Reklama yo'q, hali hech narsa qilmadik. И плюс internetdan, u yerdan, bu yerdan klientlarim ham telefon qilsa ham, hali u yerda aytmayapman, hali kelyam demayapti. Просто так ko'rib kiryapti odamlar. Shunaqa mazza qildim. И lokatsiyalarni ham точный zo'r tanlaganimga xursand bo'lib ketdim. Hayotimda hozir 11 ta do'kon qilgan bo'lsak, bittasi Qirg'izistonda, 10 tasidan 5 ta lokatsiyani zo'r tanlaganmanda, 5 tasini yaxshi tanlamaganman. Bu hamchi lotereyada lokatsiya tanlash. O'shaning uchun bu sizga yoki zo'r tanlaysiz lokatsiya, yoki tanlamaysiz. Shunaqa. Parkentskiyda o'sha yaxshi tanlaganingiz uchun yaxshi ketgan. Zo'r, zo'r. Xudoga shukur. Lokatsiyalar to'g'risida hozir 11 ta magaziningiz, Qozog'istonda ochmoqchimiz dedingiz. Ha, uni ham aytdingiz. Qirg'izistonda bitta franshiza bor dedingiz. Qolgani O'zbekistonda. O'zbekistonda. Toshkentdan faqat. Toshkentda 5 ta showroomimiz bor. Namanganda bor, Samarqandda bor, Qo'qonda bor. Так, uy bo'ldi. Shu hammasi. Qozog'istonda ochmoqchimiz deyapsiz. Qaysi hozir bosqichdasizlar? Qozog'iston hozircha to'xtab turibdi. Chunki mana bunaqa ekanda, biznesda mana Hoji Akbar, siz o'rtog'ingiz ham taniysiz. Bizada biza mana o'tiramiz, gaplashamiz, planlar qilamiz, mana bunaqa qilamiz, bu yerga chiqamiz deymizda, protsessda boshqa o'tib ketib qolamiz. Qog'ozda boshqa joy, boshqa narsa. Boshqa o'tib ketib qolamiz. Nimaga? Shu biznes shu narsa ekanda, qilaman, buni qilamiz derkansiz, ну hayot o'zi sizni boshqa yoqqa olib borib qo'yadi. Hozir bizni Qozog'iston qolib ketgan, boshqa yoqlarda yuribmiz уже вообще. Planlarimiz boshqa joyda edi. Eksport, franshiza edi. Hozir boshqa joy. Yaxshiroq imkoniyat chiqdi, o'sha fokusingizni qaratdi-da. O'tga qarab ketaverasiz. Bu biznesda shu. Mana shu bitta narsani qiziqmoqchiman. Ha, misol uchun, ну yon atrofimda mana shunaqaki, то что faqat yozilgan narsani qilish kerak deydi. Mana aynan yon atrofim o'sha plan qo'yilgan, o'sha plan bo'yicha ketish kerak. Men misol uchun o'zim spontanniy roq bo'laman. Agar misol uchun bu qarayman, ko'ngil boshqa joyga tortib ketib qolsa, chapga qayilib ketishim ham mumkin. O'sha narsada bizda ko'p nizo chiqib qoladi. Shu bo'yicha fikringiz aynan qanaqa? То что biznes bo'yicha точно aniq faqat plan bilan yurish kerakmi yoki deganda o'ngga ham chapga ham qarab hamma narsani qilib ko'rish Biznes kerakmi? bilan aniq plan bilan plan qilasiz, plandan chiqib ketaverasiz. Plan qilamiz, plandan chiqib ketaveramiz. Har doim shunaqa. Lekin baribir niyat Niyat bo'ladi. O'sha narsa yonida, hamma narsa bitta biznes. Но boshqa narsalarga o'tib ketib qolamiz-da. Boshqa narsalar test qilamiz, uni qilamiz, buni qilamiz, buni qilamiz. O'tgan oygi расход imiz bilan bu oygi расход imiz 10 mingga o'sib ketgan, 10 minglik riskli testировать qilib tashlaganmiz-da. Chunki уже risk qilib testировать qilmasak bo'lmaydi. Bu bor narsa. Eshitding Jahon? Sanga bu. O'zi biznesda man ana nima deydi? Biznesmen degan, man biznes boshlamoqchi. Biznesmen deganda man o'zimga shu miyamga shu narsalar keladi-da. Biznes qanaqa odam biznesmen bo'ladi? И keyin man biznes qilmoqchi bitta yosh odam, yosh bolalar biznes qilmoqchi, yosh odam, yosh bitta bola. U qanaqa biznes anaqa bo'lishi anaqasini sezadi. Biznesmen bo'lish uchun просто так задача larni yechasan bo'ldi. Qo'ygansan o'zingga plan. Ertaga men bunaqa mana bu narsani qilaman, ertaga turasan, o'sha narsani qilish kerak. Qilmasang ertaga qolib ketsa bo'ldi. U ertaga qoldirish kerak emas, tezroq planlarni qilib, задача larni yechib ketgan biznes bo'ldi, o'sha biznesmen. Bo'ldi. Mana ertaga mana bunaqa reklama qilib ko'ramiz, test qilamiz, mana bunaqa qilib ko'ramiz, mana bunaqa sotib ko'ramiz, mana bunaqa reklama qilamiz, mana bunaqa aksiya qilamiz, производство da mana bunaqa liniya qo'yamiz, bunaqa qilamiz. O'shani chiqasan, задача bo'ldi, o'sha biznesmen. O, ano NASAga chiqib kosmosni yaratish kerak emas demoqchiman. Mana shu narsa bo'yicha bitta narsa aytib o'tib ketmoqchiman. Haqiqatdan bitta narsa miyaga misol uchun o'sha задача lar beriladigan bo'lsa, yotishdan oldin ertangi kun mana shunaqadan boshlanadi, shu bilan tugatiladi. Agar o'sha plan hammasi qilinadigan bo'lsa, даже miyaga keyingi qanaqadir men millionga chiqaman deydigan bo'lsa ham, miya сомнение bermas ekan, то что millionga chiqishga, chunki qo'yilayotgan задача larning hammasi haqiqatdan qilinib keladigan bo'lsa, unda уже variant bo'lmaydi. Yo'q degan narsani ko'rib chiqishga degan narsa bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Xuddi shu narsa. Conclusion qildim miyamga. Menda xuddi shu narsa. Mana shu qo'yamiz, задача larni qo'yamiz u. Men замет har kuni mana hozir ham siz bilan gaplashib o'tiribman. Aytdim-ku hozir ertalab ham bomdodda o'qidim. Quyosh chiqqandan keyin ozgina uxlab olaman. И ozgina podkast ko'raman. И o'sha podkastda ham bu narsani olaman, заметка mga yozib qo'yaman сразу. И miya shunaqa ishlaydiki, o'zingizni ishingiz bilan сразу miyangiz bog'lab beradi. Qayerda uni ishlatsangiz bo'ladi. Uni yozgandan keyin u baribir esimdan chiqib ketib qoladi. Uchi u заметка ga qaramayman ham deb baribir, tushunasizmi? Просто yozib qo'yaman, ну lekin o'sha narsani yozganimdan keyin miyada qoladi. Вот именно biznes sohasi bo'yicha yana bitta savolim bor. Именно kredit olib qanaqadir ish boshlaganmisiz? Yo'q. Umuman kredit olmaganman. Kreditga sizni muomalangiz qanaqa? Keyin ham olmayman. Mana hozir ham biz biznes qilishimiz kerak. Bizada pul shunaqa tortilyapti. Bizada masalan, bor shunaqa odamlar, pul tikamiz, давай, mana man beraman deganlar ham bor. U kredit emas yoki u qanaqadir protsentga pul emas, u просто sherikchilik Sherikchilik. qilamiz, ha, degan odamlar ham bor. И man hozir kredit umuman anaqa qilmayman, faqat o'zimni mana shu finans yig'amiz, ishlatamiz, keladi pul, ketadi pul. Mana aka, o'sha Baxtiyor aka, millionerlarni ichida yurasiz, og'aynilaringiz yetakchi biznesmen. Qaysi biridir katta kredit olib ishi yurishmaganlar bormi? Nomini aytish, ismlarini aytish Hozir shart man emas. o'ylayapman. Ha. Ular kredit yo'qda ular. Yo'q, hech kimda. Bormi kredit? O'zi tajribasida Ularni yo'q. o'zida puli bor. Tanishlaringiz unaqa yo'q a? Yo'q, o'zi eng puli yo'q, har doim pul ishlataveradigan odamman man ularni ichida, to'g'risi. Просто hozir, misol uchun, anavi borda, спрос borda odamlarda. Именно kredit oladi, qarz oladi и agar tajribangiz bo'lsa, shu bilan bo'lishing demoqchiman. Kredit, man o'zim kreditga qarshiman, kredit olishga и kredit olib biznes boshlashga. Man nimaga 100 dollar bilan mani hayotim o'zgarib ketdi, mani kredit bilan hayotim o'zgarib ketmadiyu. 100 dollar bilan o'zgarib ketdi, u kredit emas, просто так. U ham onam berdi, matras oldim u pulga. Aylanib ketyapti. A u yerdan keyin mani o'rtog'im ishga chaqiryapti, o'rtog'imda ish ko'ryapman, o'rganyapman, o'zim bosh ochyapman, muomala qilyapman, u odam menga joy beryapti. U o'rtog'imdan 250 dollar olgan, ishlagan oyligimni olyapman, bitta торцовка olyapman, arra kesadigan, и bo'ldi, mani hayotim o'zgarib ketdi. Hozirgi paytda manda yarim millionlik оборудование bor. O'sha paytda 150 dollarga olgan торцовка m mani hozirgi paytda yarim million dollarlik оборудование bor. И man hozir 300 ming yevroga оборудование sotib oldim. A bu narsalar manda hozir videolarda, man qo'ygan videolarimdan хейт qilishyapti bu narsani, kredit olmasa bo'lmaydiyu, sani ham otang yordam bergan. Yo'q, mani otam ham велик da yurganlar, Jiguli olganlar, otam Jigulilari bo'lardi. Keyin manga hech kim meros tashlab ketmagan, o'sha hammasi o'sha narsadan bo'lgan, kreditdan bo'lmagan hozirgi paytgacha kelishimiz. Вот, Baxtiyor aka, siz успешный biznesmen, millioner inson sifatida bitta maslahat bering. Mani 1000 dollarim bor, misol uchun, qanaqadir ish boshlamoqchiman. 1000 dollar bilan qanaqa ish boshlashim mumkin aynan? Mana shu savolni o'zi bo'lmaydida. Mana hozir 1000 dollar bilan man biznes boshlamoqchiman, u biznes pul bilan boshlanmaydi. Kirish kerak. Mana masalan, hozir siz qaysi biznesni boshlamoqchisiz? Masalan, просто так man kreslo ishlab chiqarmoqchisiz. Mana shu kreslo ishlab chiqarishingiz uchun siz просто так pul tikib ishlab keta olmaysiz. Siz mana shu kreslo kim номер один bo'ldi, o'sha kreslo ishlab chiqaradigan номер один Dafnami hozir, Dafnaga borasiz, ishga kirasiz oddiy рабочий bo'lib yoki oddiy man nima qo'lingizdan keladi, sotuvchimisiz, menejermisiz yoki call center yaxshi rivojlantirib bera olasizmi yoki просто sotuv, birinchi protsessni ko'ring, ishlab chiqarishni ko'ring, keyin sotuvni o'rganing, u yerda qanaqa bo'lyapti, qayerdan сырьё bo'lyapti, o'shalarni o'rganganingizdan keyin u 1000 dollardan ko'pda u yerdagi anavi nima deydi, Оборот lari. Оборот lari, foydasi и u yerdagi ideyalar borku. U Dafnani egasi ham tayyor pul bilan u biznes boshlab ketmagan, u ham noldan boshlab chiqqan. O'zi anaqasini surishtirsakda, man o'zlarini tanimaymanu. Mana shu daf ana kreslo ishlab chiqarishni aytadigan bo'lsak, shu 1000 dollar pulim bor, 5000 dollar pulim bor, nima biznes qilsam bo'ladi deyish, bu bo'lmaydi. U tayyor pul bilan bo'lgan biznes bo'lmaydida, u yo'qdan chiqsa u biznesda, u qayg'urasizda unda. Man lekin mana Bekzod to'g'ri aytyaptilarda, shunaqa niyati bor, shunaqa savoli borda. И bizani просто maqsadimiz bunaqa biznes qilib bo'lmaydi deyish o'rniga o'sha nima qilsin, zo'r narsani aytdingiz, Ishga borsinda, joylashib. Ishga joylashib, ishga joylashib, o'shani o'rganadi, ishni o'rganganidan keyin уже производство ni o'rgansa bo'ladi. Masalan, mana masalan, yoki loft mebel, mana orqada loft turibdi, bu сварка qilingan, bunga краска ketgan, metall ketgan. O'sha tayyor biznesmenni Borib ishlab ishini turgan o'rganish. biznesini kirib, shu qanaqadir hojatini chiqarish kerak. Да. To'g'rimi? O'sha maqsad shu bo'lishi kerakda. O'rganish kerak, o'shani o'rganish kerak. Endi 1000 dollarga nima biznes qilaman desa, manda 1000 dollarlik biznes ideyalar yo'qda, manda 10 ming dollardan 100 ming dollargacha biznes ideyalar bor. 10 ming dollar ekan ayting, хотя бы, chunki deganda man mana shu podkastimizni ko'rayotgan insonlarda balki shunaqa holat bordir. Man o'zim uchun rubrika qilib qo'yganman: 1000 dollardan boshlaydigan biznes yoki 1000 dollar bilan nima qilish mumkin. O'tgan safar Hoji Akbar aytdilar, то что bilimga tiqish, o'zim o'zimni rivojlantirishga, meni 1000 dollarni o'qishga ketkazgan yaxshi, Yaxshi. yangi kasb o'rganish Zo'r. uchun. Ha, to'g'ri aytibdilar. Endi o'sha mingni hozir tushundim, 10 mingga bor dedingiz. 10 mingni bor insonlar ham bo'lishi mumkin videoni ortida ko'rayotgan. O'shalarga nima aytardingiz? Qanaqa? Biza YouTube'da yangi proyekt qildik. O'zimizni Mansur Baxtiyor degan YouTube kanal ochildi. U yerda hozirgi mana endi qo'yiladi ikkita biznes ideya 10 ming dollarga. Gilam yuvish biznes ideyasi. Ipidan ignasigacha ham tushuntirib berganmiz. Qanaqa оборудование olish kerak, qancha ishchi kerak, nima, qancha pul topadi. Oyiga 3 ming dollardan 5 ming dollargacha topadi. Mani tanishlarim bor, 30 mingdan 60 ming dollargacha oyiga pul topadi gilamdan. Gilam yuvishdan. Gilam yuvishdan. И ikkinchi biznesimiz matras biznesi. Mani o'zimni biznesim. O'sha videoda nima deydi, o'sha hammasini tushuntirib berganmiz. U ham 2 ming dollardan 5 ming dollargacha boshiga foydaga kirasiz. Bu yog'i keyin o'sha ketdi, bu yog'i tugamaydi. Ketaverasiz. Boshlanish summa 10 mingdan deyapsiz. 10 mingga o'sha biznesni boshlasa bo'ladi. Biz o'sha bo'yicha video qildik, ipidan ignasigacha. Hamma narsani ochdik. Hech narsadan hech kimni yashirmaymiz. Chunki nima, biz yashirib u karvon o'zi rizqi bo'ladi. Hammaniki bo'laveradi. Masalan, men o'zim yaxshi ko'rgan bizneslarimni aytaman, gilam yuvish biznesini qilmoqchi bo'lganman. Qiziqaman haligacha. Matras biznesini haligacha o'zim biznes qilaman. Haligacha o'zim оборудование sotib olaman-da, o'zimni o'zi tugayotgan biznesga yetamanmi? Realniy bo'ladigan bizneslar. 10 ming dollari bormi? Пожалуйста, qilishsin shu bizneslarni, maza qilishadi. Bo'ldi. Demak, 10 ming dollar bor odam bemalol siz o'sha YouTube kanalingizga o'tib, o'sha o'zi uchun informatsiyani batafsil olib turib, sizga aloqaga chiqsa bo'ladi. Yana shunaqa video qildikki, qanaqa biznes boshlashda nimadan boshlash kerak? Qayerda sotuvni qilish kerak, qanaqa qilib sotish kerak? Masalan, masalan, biznes boshlashsa nolsiz. И u ishlab chiqarayotgan tovaringizni sotishingiz kerak. Qayerda sotsangiz bo'ladi, qayerda testировать qilsa bo'ladi. O'shalar bo'yicha-da, ana nima deydi, eng kerakli joyda bu. Biznes, biznesi bor odamga ham kerakda bu. Bizda bilasiz-ku, birinchi biznes boshlashadi, keyin marketing qilishadi. Shunaqa. Shunaqa. A так birinchi marketing, keyin biznes qilish kerak. Analiz qilib. Birinchi o'sha gipotezingizni test qilasiz, kichkina anonga. Mashhur tadbirkor qanaqadir aytdi. Sizlarni tadbirkor sifatida anoninglar maqsadinglar maksimalniy tez и arzon mag'lubiyatga uchrash. Shu mag'lubiyatdan keyin bitta gipotezingizni test qilgan bo'lasiz, boshqasiga o'tasiz. Ну, o'sha muhim tez и oson uchrasa zo'r bo'lardi, deyaptilar. Ha, shunaqa. Testировать qilasiz, kuyasiz, riskovать qilib. А не так, чтобы tovar chiqazib qo'yding, keyin o'sha xaridor qidirib yurding. Yo'q, u xaridor bormi yoki yo'q, tovar chiqazishdan oldin bilish kerak uni degan narsani. Mana hozir matras 10 mingga deymiz u. Matras biznesini qilsa bo'ladi. U narsani-chi 200-300 dollarga ham qilsa bo'ladi. Keladi meni oldimga. Okey, men matras sotmoqchiman. Xo'p, qayerda sotmoqchisiz? Hozir marketplace'lar, Uzum, Yandex kirib kelyapti. Xo'p, sotmoqchiman marketplace'da. Marketplace o'rgandim. Zo'r bozor o'rgandim. SMMni bilaman, targetni bilaman. Вообще zo'r. Xo'p, 200 dollarga matras olsam mendan bitta dona. Internetga qo'yyapti, sotyapti. Foyda qiladimi? Talab qanaqa bo'ladi? 2ta sotib ol, 3ta sotib ol masalan-da. 200 dollardan 5 ta sotib ol, 1000 dollarga de testировать qilib ko'r. Bo'ldi. Mani o'zimdan pul ishlasa, hozirgi paytda, hozir siz 10 ming dollarga matras ishlab chiqarasiz-ku. A sizni себестоимость ingizda men matras ishlab chiqarib sotaman. Chunki men уже har bitta narsani o'zim ishlab chiqaraman deb, пружина bormi, уже сырьё largacha, мелочь largacha, men оптовый narxlarda olaman-ku. A siz ishlab chiqarsangiz bunaqa darajada ola olmaysiz-da. Tushunyapsizmi? Siz hozir matras ishlab chiqaraman deb, matras ishlab chiqaraman deb, себестоимость ingiz manikidan baland bo'ladi-da, tushunyapsizmi? A mandan kelib sotib olsangiz, siz o'zingiz ishlab chiqarganingizdan ham arzondan olasiz. Объем hisobiga ham уже anchadan beri bozordasiz. Bizda liniya bor, и hamma bitta narsani o'zimiz ishlab chiqaramiz noldan. O'shani hisobiga. Foyda to'g'risidagi aytganda 60% sof foyda dedingiz-a? O'tgan bor. O'tgan intervyularda. B2C'ga 100 ham bor. То есть qarang, bu yillik statistikami или qaysidir oy 100 chiqishi mumkin, qaysidir oy 60 yoki qaysidir oy 30 chiqishi mumkin yoki qanaqa bu hisoblanadi? Yil bir xil. Bir xil. Yil bir xil. Yiliga 60 dan 100% gachamda. To'g'rimi? Sezon dam yo'q. Sezon odam xuluradi ertalabdan kechgacha. Sezon, ana sezon deydi-yu, o'sha sezonni ham tushunmayman-da. Sezon biznesda sezon bo'lmaydi menimcha. Bo'ladi yanvarda, fevralda spat bo'ladi. Hamma yoqda, hamma yangi yilda bir yil ovqat yemasdan, hamma yangi yilda 31-da korzinkalarda ovqat yeyishadi, 31-da faqat ovqat yeymiz biz. И yanvar, fevral pul ishlatib qo'ygan bo'lamiz, chunki keyin o'sha martdan yana скачок ketadi biznes. Pul ishlatish, reklamaga hozir o'tamiz. Investitsiya masalasini yopaylik. Mana bizani investorlar hozircha ko'proq ko'radi. Investorlar mana foydani aytdik, qanaqa foyda bo'lishi mumkinligini. Asosiy risklar qanaqa? Mana matras biznes chiqazmoqchi, matras chiqazmoqchi bo'lgan, matras sotmoqchi bo'lgan investor, biznesmenda qanaqa asosiy risklar? Investordami или ishlab chiqaruvchidami? В данном случае investorda. Hozir investor investorda. Pul tikaman и Ну, mana investor boshida sarmoya kiritayotganda biznesda qanaqa risklar bilish kerak-ku. Birinchi o'rinda endi kimga pul tikyapti, u qanaqa odam, u birinchi o'rinda o'sha narsa. Chunki u odamni, nima deydi, har xil odam bor-u. Hozir nima deydi, любой odamga pul tikib ketsangiz bo'lmaydi, просто так kiydirib yuborishyapti hozir, o'zingiz bilasiz, Shunaqa. har xil odamlar bor. O'shaning uchun birinchi u odami qanaqa, uni tabiati qanaqa, u nima deydi, uni unga birinchi o'rinda nima hayotda, ana faqat ana ochmi, faqat biznes, faqat anaqami, yo'q, u qanaqa odam, uni ichiga kirib, investor manimcha psixolog bo'lishi kerak, investor psixolog bo'lishi kerak deb Zo'r, o'ylayman. zo'r, zo'r. Chunki u odamni o'qish kerakda ichini, chunki u pulini tikadi unga. Yana qanaqa risk? Odam yomon, asoschisi yomon bo'lib chiqishi mumkin. Uni oldini olish uchun yaxshiroq uni tushunib, uzoq vaqt davomida kuzatib, analiz qilish kerak u odamni. Yana nima? Yana nima, bilmadim man to'g'risi, investor Ну, biznesingizda, mana o'zingizni biznesingizda qanaqa risklar bor? Mani biznesimdami? Да. Risklarmi? Texnologiyada. To'g'ri texnologiya qilmasangiz, u matraslaringiz qaytarib berishadi odamlar, pulini qaytarib berasiz. Siz сразу bozorda matras sohasi bo'yicha bir yillik ichida yopilib ketasiz. Biz mana уже 8 yildan beri kelyapmiz, значит, bizni ishlayapmiz, to'g'ri ishlayapmiz, to'g'ri texnologiyalar bilan, to'g'ri сырьё lar ishlatyapmiz и to'g'ri наполнитель lar bilan joyiga qo'yyapmiz hamma narsani. Shuni oldini olasizlar shunaqa qilib. Biza boshidan sifatga urganmizda urg'uni. Bir xilgilar bor, arzonga uradida, arzon narsa ishlab chiqarib эконом qiladida, hamma narsadan эконом qilib, arzon ishlab chiqaraman deydi, tezroq sotaman odamlarga deydi. A u уже arzon narsadan boshlasa, уже bo'lmaydi. O'zi bitta o'tgan intervyuyingizda aytgansiz, nima deydi, biz uchun soqqa qilib tezgina chiqib ketish emas, balki insonlarga sog'lom uyqu berish Sog'lom birinchi uyqu. очередь. И ertaga duo qilsin, bizani foydamiz tegsin odamlarga. Ertaga baribir o'lib ketamizu, o'lib ketamiz, ertaga bizani o'lganimizdan keyin ham shu matras sotib ketuvdi deb bitta yomon gapirib qo'ysa bor, qabrda qanaqa yotamiz, o'shani man ko'proq o'ylaymanda, u eng anavi o'ylaydigan narsa. Endi bu missiya deb aytsak ham bo'ladida buni. Biz faqat pul qilish emas, balki sog'lom uyqu berish. Bu missiyani qo'llab quvvatlaydigan komanda ham kerak. Komandani qanaqa, misol, ko'p tadbirkorlarni muammosi komandani Komanda topish. zo'r bo'lishi kerak. Komanda bo'lmasa, siz hech kim emassiz. Mani mana shu darajalarga olib chiqqan mani komandam. Man bitta o'zim, man o'zim bo'lolmasdim, chunki bo'lasiz, qanaqa, siz faqat komandadachi, hamma sizni ko'zingizga qarab turadida, siz qanaqa xato qilyapsiz, siz qanaqa, og'zingizdan qanaqa gap chiqyapti, tushunyapsizmi, u sizni, sizga hamma qarab turadida, qanaqa kiyinyapsiz, qanaqa rington qo'ydingiz telefoningizga, ishchilaringiz ham o'sha rington qo'yib oladida. Bu bor narsada. Oldin biz ham ishchi bo'lib yurganimizda, bizani xo'jayinimiz qanaqa rington qo'ysa, biz ham shunaqa rington qo'yib qo'yardik, telefonimizga qo'shib qo'yib qo'yardikda. Qanaqa kiyinsangiz, shunaqa kiyinishadi, qanaqa o'zingizni tutsangiz, qanaqa so'kinsangiz, ular ham shunaqa so'kinadi, tushunyapsizmi? Shu darajaga kelishingiz komanda bo'lmasa, komandada gap katta. Masalan, Anvar akam ham juda ko'p bizneslarni ko'rib qo'yganlar, ustozimiz. Bizlar bilan keldilar, ishxonamizni ko'rdilarda, bundoq qaradilarda, o'shanda manga aytdilarda, man bu narsani bilmagan ekanman, Baxtiyor dedilar. Bundoq o'tiribmiz, ovqatlanib o'tiribmizda, komandangiz zo'r ekan, yon atrofingizga zo'r bolalarni yig'ib olgan ekansiz, siz o'shaning uchun zo'r bo'lasiz dedilar. Ha, to'g'ri aytyaptilar, tushunyapsizmi? Zo'r deganda nima, nimani inobatga olyapti? Yuribmiz. So'rayaptilar mandan, intervyu olyaptilar, mana buni qanaqa qilinadi, buni qanaqa qilinadi, и o'sha yerda besh oltita komandamizdagi bolalar turibdida, ko'ziga shundoq qarayapman, mana bunaqa, bunaqa aytib qo'yapti. Anvar aka ularga qarasa, Anvar akaga aytyapti, mana bunaqa. Anavi komandalar boru, anavi просто так suv o'ylasa, suv beryaptida, tushunyapsizmi? Komanda shunchalik darajada bizni anavi avatar anavisi tiqib qo'yadiku, shunaqa bo'lib Косичка si qolganmizda. Ha, shunaqa bo'lib qolganmizki, birga ishlayverib, уже bir birimizni tushunamizda. Biz bir birimizni уже so'kmaymiz, biz bir birimiz bilan уже ko'rishib, gaplashib, уже tushunib olamizda bir birimizni. O'shaning uchun aytyaptilarki, komandang zo'r ekan, san komandang yaxshi bo'lganligi uchun san shunaqa zo'r natijalarga yetyapsan. O'shaning uchun komandangga Komandangga e'tibor ko'proq ber, komandang bilan ko'proq vaqt o'tkaz. Man ro'zada har kuni iftorlik qildik. Har kuni boraman o'zim bozorga, go'sht olaman, kartoshkalarni zo'rini tanlayman. O'sha komandamizga полностью o'zimiz ovqat qilib beramiz. Har kuni o'tiramiz, mazza qildim, ishonasizmi? Birga iftorlik qilamiz, gaplashib o'tiramiz. Yanachi call centerimizda 10 ta call centerimiz bor. Qoladigan 10 ta bola qoladi. Counter Strike o'ynab olamiz. Oxiri вообще bu. Bu call center ishchilarimiz ketadi. Call center bu mana nima deydi? Bir-birimiz bilan ana call center ana nima deydi? Qanaqadir o'sha ozgina o'tiramiz, ozgina yoyilamizda, chunki ularni ham oilasi bor, bolalari bor, ular ham yoyilishi kerak. Kuni bilan ishlayverib stressda, tushunyapsizmi? Ularni u narsadan olib chiqish kerak, ishdan dam oltirishimiz kerakda biz ularni. O'shaning uchun bir oy ro'zada maza qildik. Короче, anu nima deydi, bosib ishlatib hamma сок ini chiqazib oladigan anu emas ekansizda, xo'jayin emas ekansizda. Yo'q, unaqa. Komandangizda nechta odam bor, nechta ishchilar bor? 70tacha bor. 70ta. Вот hozir komanda to'g'risida haqiqatdan juda ham chiroyli, ko'pchilik manimcha havas qiladi shu komandangizga qo'shilish. Shunaqa imkoniyat bormi, agar kimdadir hozir efir ko'rayotganlarda bo'ladigan bo'lsa, nima qilish kerak uning uchun yoki nimadir, qaysidir качество lari bo'lishi kerakmi u odamlarda yoki nimadir? Да, o'sha savol bor edi manda. То есть komandaga olayotganingizda qaysi professional jihatlariga qaraysiz, ya'ni shunday odamiy sifatiga, sifatlariga katta urg'u berasiz? Личность qilish o'zi birinchisi, o'z vaqtida ishini qilsa, aytilgan ishini vaqtida qilib qo'yib, gapiga javob berib, o'sha narsalarni joyida taxlab qo'ysa bo'ldi, u eng zo'r ishchi. И keyin hozir aytyapsiz, komandangizga qanaqa olasiz? Instagramda yozishadida, mani oling. U topib kelsin, ishxonamga kelsin, man o'sha yerda o'tiramanda, kelsin, man bilan gaplashsin, kelsin, прямой kelsin. Man anavi nima deydi, man unaqa odam emasman. Kelsin, salomga alik olamiz, salom beramiz. Kelib, aka, man mana bunaqa ishlamoqchiman, mana bunaqa, mana bunaqa qilmoqchiman yoki sizni ishingizda mana bunaqa qilib beraman man. Bo'ldi, давай deyman. Entuziazm nima deydi o'zbekchasiga? Mana. Ishtiyoq, ishtiyoq. Ishtiyoq. Ishtiyoqi bo'l. Ishtiyoqini ko'rish. Shunchaki joyida turib nima qilmaymasda. Aka, mani ishga oling просто. Hozir anaqa 21-asr, adresingiz ham bor, nomeringiz ham Hamma bor, narsa boshqa bor. narsa ham bor. O'sha yerda o'tiraman. Manga ham yozishadi, то есть Ha. Direktni ochaman, aka, nimaga sarmoya kiritsa bo'ladi deydi. Telegramni ochsa, YouTube'ni ochsa, top har kuni gapiriladi. Top 3 sarmoya qiladigan narsa, tayyor video bor, ko'r mana, то есть To qilsa, motivatsiya olib qilsa bo'ladi. Biz ham videolar qilyapmizu mana. Odamlar nimaga bizadan olsin, bizni u videoni qilishdan maqsadimiz bizani o'zimizni konkurensiya ko'payadi deb qo'rqmaymiz, anaqa qilmaymiz. Просто так o'rgansin odamlar ham, biznes qilsin odamlarda ham, pul bo'lsin. Biza nimadir tashlab ketaylik, biza bu dunyoga kelib просто так kelib ketmaylik. Nima deydi, har kuni ertalab uyg'onishimga man xursand bo'laman. Hozirgi oxirgi 5 yil ichida mana shu ertalab tezroq bo'lsin, tezroq uyg'oning, tezroq ishga boray, ishlarimni qilay, mana tezroqda, mana bu tezroq uxlay, tezroq turing, tushunyapsizmi? Ishga bo'lgan olov kuchli. Ha, nima deydi, oxirgi payt to'ymayapman deyman, ishga to'ymayapman. Boraman, ishda o'tiramiz, komanda keladi, gaplashamiz, bundan ortiq kayf yo'qda. Odamlarga nima deydi, bitta ikkita joyda yordam beramiz, masalan, u kim keladi, yordam so'rab kelishadi, ularga yordam berib maza qilamiz. Hozir yordam to'g'risida как раз savolim bor edi. Undan oldin savol. O'zbekistonda nega kimdir 5 yilning ichida millionerga aylanadi, kimdir esa yo'q, joyida qotadi? Как раз hozir aytgan narsangizni yana aytishingiz mumkin, то есть ishtiyoq, joyida o'tirolmaslik. Ishlash kerak, ishlash kerak. Biza mana shu mana yoshligimdan ishlayman. Man 12 yoshimdan beri mana shu onam do'konga olib ketgan, ishlab, yoshligimizdan ishlaymiz. Mana haligacha uyda o'tira olmaymanda. Yakshanba kuni ham ayolim boru gapiradida, siz vaqt ajratmaysiz bizaga, bizani o'tga olib bormaysiz deydida. Ну lekin man nima desa bo'ladi, harakat qilaman deb qo'ying. Harakat qilamanu. O'zi urishib beradilar. Biznesmenchi shu narsalarga tayyor bo'lishi kerak, ayolidan shu gaplarni eshitish kerak. Va bu hech narsa deyolmaysizda, jim o'tiraverasizda. Bizani olib bormaysiz o'tga, bizani restoranga olib bormaysiz. Olib borasiz, nimaga olib bormayman, olib boraman, olib bormaysizda ular uchun. Ha, ular uchun olib bormaysiz. Manimcha, bu yerda nafaqatgina biznesmen, oddiy o'sha Oddiy uyda o'tiradigan odam ham mana shunaqa bo'lsa kerak. Shunaqa, shunaqa. Ayol. O'sha narsalarga tayyor turish kerakda. И undoq o'ylayman, keyin aytishadi, ha, biza shunchalik darajada mana uy joy qilib beryapsiz, mana shu narsalargacha manga moshina olib berdingiz deydi. Ayolimga man hech qachon moshina olib beraman deb o'ylamaganmanda, hech qachon. И man keyin o'ylaganmanda, Spark olib beramanda, sekin o'rganib tursa, может быть, keyinchalik bir Trekkerim olib beraman deb paq etib pulim ana nima deydi bordi, man olay dedim, BMW olib berdim. U ham сразу oldi. 2 oyda man o'yladim, u topshira olmaydi hozir, hammani права topshirish, hech kim topshira olmayapti-ku. Shunaqa o'qiyapti-da, 2 oyda права olib kelyapti. Voy, man haligacha, mana hozir ham ketyapman. Uyga borishimiz kerak, oyim umradan keldilar, ko'rib ko'rishimiz kerak, uyda o'tiramiz, ovqat qilamiz. Yo'q, dovmi, adang chaqirasan, adang keladi, mashinani haydab borasan, adang keyin olib keladi, tashlab qo'yadi. Bolalar bilan emas, o'zing yursang, ana yuraver, пожалуйста. Tushunyapsizmi? Ana qo'rquv borda. Sizda? Man bolalarimni рисковать qilib anaqa qilgim kelmaydi, chunki bir marta o'tirdim-da, ikkinchi o'tirmayman sani oldingda dedim. Tushunyapsizmi? Unaqa haydashni ko'rib borib, voy, shunaqa нервный chiqyapman, endi borib, ishonasizmi? Qo'lim ketib qolyapti-da. To'xta dedim, bo'ldi, mana dedim, man mana shu yerda tushaman dedim, man o'zim пешком ketaman dedim. Uyga eson omon yetib borgani o'zi bitta mo'jiza bo'ladimi? Ha, o'shada. Aka juda anaqa. Ani прикол ham boru. Video bor. Xotinim rulga, eri charchadim, san haydab ol deydi-yu, orqada 3 ta bolasi undan qarab o'tirgan. Ha, shunaqa ko'rdim, ko'rdim o'sha videoni. Qarab o'tirishgan, hamma yo'lga qarab o'tirgan. Uxlayotganda hammasi uyg'onib ketib qarab o'tirish. Qarab o'tirgan bo'ladi. Voy. Bor narsa degan. Bor Bu narsa. hayotda bor narsa ekan. O'shaning uchun ham rosa ko'p o'ylayman. Man уже bo'ldi, haydayapman, bemalol haydayapman deydi-ku, но baribir xotirjam emasmiz-da. Biz uchun baribir ular ojizda, ana baribir nima deydi. Shu ham yaxshidir balkim. Ya'ni bir xil qizlarini institutga, boshqa davlatga yuboradi. Sizni fikringiz qanaqa bunda? Voy, man sekund tura olmayman qizimsiz. Necha yosh? 9 yosh. 9. Qiz bola o'zi rivojlanishi kerakmi? O'qishi kerakmi? O'qish kerak. Dunyo ilm emas. U yoqni ilmlarni o'qisa ko'proq ertaga bizga ham ozgina поддержка bo'larmidi o'tdi. Man chunki o'zim ham hozir bu narsa nimaga aytyapman, manga mana yaqinda Qur'on kitob подарка qilishdi, Qur'on berishdi. Man уже shu narsaga kirishdim, bo'ldi. Полностью o'rganaman. И shu narsa mana kelishdan oldin ham bizani masjidimizda bitta ukam bor. O'sha kitoblar, Qur'on kitoblar sotib, qori bo'ladi. Har doim aytadi, aka, qachongacha biznesingizni anaqa qilib yuraverasiz? Keling, o'rgating, o'qing Qur'onni deydi. O'rganaman, o'rganaman. Ha, ha deyman, yana chiqib ketaman. Yana kelaman, aka, qachon, qachon deydi. Gapiraveradi. Bugun o'zim kirdimda, anchadan beri kirmadim oldiga. Aka, ko'rinmaysiz, ko'rinmayapsiz. Bo'ldi dedim, ertadan dedim, peshindan keyin boshlaymiz dedim. Ertaga. Ha, qanchada harflarni o'rganib olamiz? 2 haftada o'rganib olasiz. Bo'ldi dedim. Meni kitobim ham bor dedim, men sizga ko'rsataman dedim. Olib kel dedim, o'shanda o'rgatasiz dedim. Bo'ldi dedi. Уже ana planlarim kecha YouTube anaqani oldik, bugun podkastdan olib, ish vaqt bo'lmayapti-da, tushunasizmi? Shunaqa bo'lyaptiki, yetisha olmayapman shu narsaga. Mana bo'ldi dedim, ertadan уже boshlaymiz. Xudo xohlasa, umrimiz yana bo'lib tursa, ertadan man уже uni ham уже uga anaqa qilgan, o'rgat, уже o'rgatadi, o'zi xursand bo'ladi-da o'rgatsa. O'rgatsa, nimaga unaqa da, so'ng keling, любой payt. Bo'ldi dedim. Ertadan bosamiz. Gap yo'q. Bilasizlarmi, qaysi fazilatsiz biznesmen biznes qilib keta olmaydi? Qanaqa? Aytib bering aka, biz ham biznes qilmoqchimiz. Shu mas'uliyat birinchisi. Eng kattasi shu mas'uliyat birinchi o'rinda turadi. Mas'uliyat, keyin aytdingizmi, lavz berdingizmi, o'sha kuni qilib beraman yoki o'sha kuni доставка qilib berasiz yoki o'sha kuni mahsulotini qilib berasiz yoki o'sha kuni siz uni gilamini yuvib berasiz yoki divanini yuvib berasizmi, qilib bering. Bo'ldi, mas'ul lavz gapingizga javob berishingiz kerak. Uchinchisi, Xudoyim sizga hamma ishchingizni pulini beradi. Siz kassirsiz, uni yig'asizda, mana shundoq qisib o'sha pulingizni ishchilaringizga ham tarqatib berishingiz kerak. Налево право ishlatib yuborsangiz, уже ularni pulini уже baraka bo'lmaydi. Ishchilarning haqqi. Ishchilarning haqqi ketib qoladi. Ularni pulini berib yuborolmaysiz. Число sida oylik uzilib ketib qoladimi? Biz birinchi число mi? Biz birinchi число da oylik beramizda. Biz o'zimizga aniq qolganmiz. Nima bo'lsa ham birinchi число, birinchi число da oylik beramiz. Chunki nimaga? Man shunaqa deb o'ylayman. Xudoyimmi, man kassirman. Chunki bizada mana 70 ta odam ishlasa, 70 ta odamda 4 tadan oilasida odam bo'lsa, 70 ta 4 ga ko'paytirib olsak qancha bo'ladi? Man matematikada sal yo'qroqman. 280 mi? 280 tami? 280 ta odam o'shani pulni kutib o'tiradi-da. Мощный gap gapirdingiz, мощный. O'shaning uchun man o'sha ularning puliga 280 ta odamga mas'ulsiz. Mas'ulmanda, ular kutadi-da, oilasi, onasi, otasi, oilasi, ayoli, qizi, qanaqadir qizi ham yoki o'g'li ham shirinlik kutib o'tiradi-da. U odam bugun oylik oladi birinchi kuni. Aniq biladi oylik olishini. Birinchida oylik olsa, mani yokida ertaga, ikkinchida, uchinchida menga parkka olib boradi deydi-da. Men o'sha narsani qattiq ushlayman. Uchinchisi shu, men ularning pulini vaqtida berishim kerak. O'sha biznesmen ishchilarning pulini vaqtida bermasa, u hech qachon biznesmen bo'la olmaydi. Super. Bu eng katta narsa. Chunki siz, men shu narsani bilan Xudoyimni, men kassirman. U ular tomonidan menga berilgan, man berish, man xiyonat qilib qo'yaman ularni puliga. Hayotda sizga nima motivatsiya beradi? Hayotda motivatsiya, hamma narsa motivatsiya beradi. Man shu ko'chaga chiqaman har kuni, har kuni kech payt yuramiz. Har kuni kech payt yuramiz. Nafsim bilan kurashaman. Shirinliklar yegim keladi, yemayman. Обед lar, обед, mana shu tushlikka olib tashlaganman. Общий Qo'rqib qoldi o'ris tilida gapirish. Yo'q, endi baribir o'zbekcha gapirsak, o'zimizni tilimiz chiroylida. Ha, chiroyli. Вообще chiroyli. Biz ham shu tarafdorimiz. Ha. Bo'ldi endi, biroq Lekin qo'rqma. Lekinchi, lekin nimaga endi ruscha aralashib ketgan, bu buni hech kim to'g'irlolmaydi. Toshkentda aralashtirib gapiramiz. Bu Qozog'istonda ham bor. Qozog'istonda вообще qozoq tilini esdan chiqarib qo'yishgan. Asosan ruschada gapirishadi. Asosan ruschada gapirishadi. Biza hali ham borimizku, o'zbek tilimizda gapiryapmiz. Так gapirsak ham, так gapirsak ham, lekin gapiryapmizda. Да. Bu yerda mani endi subyektiv fikrim, главный inson insonni tushunib, ishini bitirib ketsa bo'ldi. To'g'risi, menda unaqa katta fokus yo'q, aynan mana shu tilda gapir. Главный, mani vazifam nima? Oilamni birinchi o'rinda boqish, hammasini tayyorlab qo'yish. Bu yerda уже menga misol uchun farqi yo'q, o'zbek tilida gapirib topamanmi yoki xitoy tilida gapirib topamanmi o'shanisini. Oilamiz sog' bo'lsa, hech kimdan kam bo'lmasa, hamma o'sha kashasini vaqtida olib borib bersak bo'ldi. Xitoy tilida gapiramizmi, lekin dinimiz nima bilamizku, o'sha narsani esimizdan chiqarib qo'ymasak bo'ldi. Biznes klub, Anvar aka Abduqayumlarda bor. Ha, biznes klub ishtirokchisiz. Да, да. Anvar akani biznes klublarida, o'sha biznes klubda borman man. Nima, sizga qanaqa foydasi bor o'sha biznes klublarni? Кстати, yaxshi savol. Eng katta foyda, man tasavvur qiling, millionerlar bilan o'tiribsizda. Aka, bitta stolda haftada 2 marta ovqatlanasizlar, ужин qilasizlar yokida bir oyda bir marta toqqa chiqasizlar. U aka, man kunda shunaqa bo'ladi. Toqqa chiqamiz, mana uxlamaymizda. Uxlamaymiz biz. Gaplashib chiqasizlar. Ertalabgacha, bomdodgacha uxlamaymiz. Bomdodda o'qiymiz, keyin sekin xonalarimizda tarqalib ketamiz, uxlaymiz. Ertalabgacha gaplashamiz, mafiyalar o'ynaymiz, har xil o'yinlar, nima deydi, dunyodagi bizneslar qanaqa bo'lyapti gap. Bu yerda urib вообще. Nega shunaqa zo'r ideyalar kechqurun keladi? Mana shu ko'p o'ylayman. O'shacha atrof muhitingizga ham bog'liqda. Bu Anvar akamchi hammani oldiga olvermaydida. O'ziga yoqqan odamlar bilan, o'ziga gaplashayotganda maza qilib gaplashadigan, o'sha odamdan energiya oladigan odamlar bilangina qabul qiladi o'ziga. O'sha odamlar bilan birga o'tiradi. И o'sha yerda o'tirgan odamlar ham mana shu odamlar bilan birga o'tirishi o'ziga ma'qul ko'rgani uchun ham o'tiribdi-da. Tushunyapsizmi? Maza qilamiz-da aka. Bu har xil anaqalar bo'yicha gaplashib, har xil fikrlar o'tda уже borib, o'tda men eng kichkinasi manman menimcha, ularning orasida o'tdagilar 40 yosh, 45 yosh, 50 yosh. Ular endi ana biznesda волк desa ham bo'ladi-da, aka. Ularning ichida kichkina manman deb o'tiraman, ularni eshitib, ularni ko'rib, ana mafiyada lekin yomon qilaman. Yosh bo'lishimga qat'iy nazar deng. Yosh bu yoshmanmi, qari qarab o'tirmaymiz. Mafiyada shunaqa endi Anvar akam aytadilar, Baxtiyor nechta maskang bor deydilar. Shunaqa kirib ketaman, shunaqa endi mafiyada bu ana qilmasangiz bo'lmaydi-ku. Rolga kirishingiz Rolga kirishib ketasiz, ichigacha ham kirib ketaman-da. Oxirgi payt shunaqa o'ynayapmiz endi. Bilmayapmiz-da nima bo'lyapti, chalkashib ketib qolyapti odam bor. Bu ana psixologический bu hayotda ham katta ta'sir qiladi-da. Hayotingizda, u bu kim bilan gaplashishingizda, muomala, bu o'yinning o'zi katta anaqasi bor ekanda. Maza qilamiz, kayf qilamiz. Baxtiyor aka, o'shani sog'lig'ingizga o'tadigan bo'lsak, qanaqa hozir eshitdik, nima deydi, aytib berdingiz. Men hayotimni, sog'lig'imni bitta dona kichkinagina ari o'zgartirib yuborgan. Ari. Ari? Shamollab qoldim bir kun. Shamollab qoldimda, bitta akam aytdilar, ari bor chaqtirsang yaxshi bo'lar ekansan, shamollashdan olar ekan dedi. Yo'q dedim, bo'pti dedim, boramiz dedim, давай dedim. Birinchi marta probni chaqtirishar ekan. Keyin ikkinchi marta ikkita chaqtirar ekan. Keyin uchta, короче, bu yog'ingizga, mamutlaringizga qo'yar ekan. U bitta chaqadi-yu, aka, ana vuz etib ortadi, keyin ana chaqqan, ana u ari o'lar ekan asalari. Chaqib o'zini anaqasini qoldirar ekan, u uchi yurakka o'xshab ishlab turar ekan, duk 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 urib turar ekanda, u ari ham o'lar ekan, u qolar ekan, u ishlab ishlab u zaharini anaqa berar ekan sizga. 8-kunimi chaqdi. 8 kun davomida 10 chaqtirdingizmi? kun chaqirdirish kerak ekanda, aka uni. Qayerdan u qanaqa texnologiya bu? Parket tomonda ekan endi. Ha. Aka, men endi shu narsalar hayot Xudoyim shu narsani menga taqdirimga bitilgan ekan, shu narsa bo'lishi kerak ekan. 8-kuni manda уже u qarasam isitmam chiqdi. И как раз bitta joyga bolalarimni aylantirgan olib borishim kerak edi. Aylantirdim, isitmam chiqdi, uyga keldim, xuftonni o'qimagandim. Tahorat qilib olay dedim. Uydagilarimni oyisinikiga olib borib qo'ydim. Onam faqat uyda borlar. Bu narsani eslagim ham kelmaydi, to'g'risi borib. Shunda tahorat qilyapman, boshim aylanyapti-da. Yo'q, nima bo'lyapti? Nima? Hech qachon mani sog'lig'imda bunaqa narsa bo'lmaganda. Bitta aylandida, yana nima? Artindim, tahorat qilib oldim. Boshim aylanib turibdi-da. Onam dedim, чё-то yurak pulsim ko'tarilyapti. Tuk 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 sezyapman. Onam dedim, chiqdimda dori bering, bu narsa валерьянка bering menga dedim, чё-то dedim, yuragim urib ketyapti dedim. O'shanda issig'im chiqib, menda reaksiya berib, pulsimni 180 190 ga ko'tarib yuborgan. И bu yerda давления ni ham siqib qo'yar ekanda. И bittada chiqdim, валерьянка ni ichganimni bilaman. O'chdim, mashinada o'tiribman. Nima qilishimni bilmayapman. Hozir yana o'sha holat, u gapirsam o'sha holat tushib qolaman. Menda undan keyin anaqa bo'lib qolganda, qo'rquv bo'lib qoldi. Undan keyin nimaga unaqa bo'libdi, bildingizmi? Reaksiya berganda u. Arini chaqishi. Arini chaqishi reaksiya. Nimaga o'zi unaqa qildingiz? Ko'chada yurganman-da, ani sovuqda yurganman. Sovuqda yurish mumkin emas ekan. Keyin ozgina tahorat ham qilmay turishim kerak, suv tekkizishim kerak emas edi. U meni pulsimni ko'tarib olib, puls ko'tarilgandan keyin meni anaqamni siqib qo'yganda, miyani to'xtatib qo'ygan. Yo, nima uchun? 8 kun davomida ariga chaqtirgan so'zingiz. Ko'chada sovuqda, ha, shamollagandim. Shamollash bitta akam maslahatidan bu narsa bo'ldi. Immunitet ko'tarar ekan. Immunitet ko'taradi deyishyapti, tushunyapsizmi? O'sha narsadan bo'ldi. Keyin ketdi, уже bu yog'iga уже maza qochyapti, nima qilishni bilmayman, kallam ishlamayapti. Уже bo'ldi, man уже ketdim, man уже kalima qaytaryapman. Ko'zimni oldimdan faqat ayolim, qizim, bolalarim, и man o'lib ketsam ular mansiz nima qiladi deyapman. Man oilada bitta erkakman, manda endi ularga qarayman. Bolarim kichkina, qizim kichkina, ayolim, onam. Mansiz nima qiladi deyapman. Miyamda faqat shu aylanyapti, boshqa hech narsani o'ylayolmayapman. Ha, bo'pti, shutgacha keldim deyapman. Уже kalima keltirib, уже ketaman deyapman. Уже bo'ldi deyapman. Yo'q. Xudoyim menga shunda shans beryapti. Yana men nima deydi? Bu qaytyapman-da shu narsalarga. Skori keldi. Onam shu bitta qo'shnimiz bor edilar, shunga telefon qildilar. U maslahat berdi. Uyda hech narsa yo'q-da, даже kavrador ichirish kerak ekan unaqa payt. Uksus bor, uksusni hidlatishyapti, boshimdan suv quyyaptilar, onam muzdek suv quyyaptilar. Akam keldi, akam yugurib keldi. Akam ham aptekaga yugurib ketdi. Bu yerdan so'rik keldi, analgin dimedrol qilishdi. O'sha bitta kichkina ari meni hayotimni o'zgartirib yubordi. Men o'sha hayotga вообще boshqacha qaradim. Man ko'p o'zimga, hayotimga ta'sir o'tkazadigan, hayotimni meni sog'lig'imga ta'sir qiladigan hamma narsani yig'ishtirib tashlaganman. Super. Bu narsa kelishi kerak, bu narsa bo'lishi kerak ekanda. Bu narsa bo'lmasa men u narsalarni yig'ishtira olmasdim. Super. Super. Nima qilishni boshladingiz endi hozir Baxtiyor aka? Hop, sog'lig'ingizga yanada yaxshiroq qarashni boshladingiz. Chunki bu источник energiya, 280 ta odam boshqarasiz. Bunda olib qarasangiz, bu juda charchaysiz, ko'p vaqtingiz ketadi. Hozir galadan men bitta narsani bildim, ovqat inson yeganda organizmga ovqat tushsa, bu organizmdagi ovqatni hazm qilish uchun полный kuch energiya o'shanga ketar ekanda. Siz tasavvur qiling, ovqat yemasangiz energiya ketmayapti. Energiyangiz turibdi, energiyani ishlatyapsiz. Mana shu narsani bildim. U mana tushlik qilmasa ham bo'lar ekanda. Ertalab завтрак qilamiz, nonushta, kechqurungi ujin. Mana shuni grafikini ozgina tushuntirib bering. Men mana shu narsani o'zim uchun xudo xohlasa bir hafta qilib ko'rmoqchiman. O'zimda rezultatini ko'rib qorinni ham ko'rmoqchiman. Qanaqa qiladi? Ertalabki tushlik plotniy bo'lishi kerakmi yoki более легкий uyg'onganimdan keyin qanchadan keyin yeyishim kerak? Xohlasangiz yedingizni yeng. Ertalab. Unaqa demang, sal ограничение qo'ying deb bularga. Men hozir 107 kiloman. Qancha xohlasangiz yeyvering, farqi yo'q. U farqi yo'q. Obed qilmang faqat. Obed qilmaslik. Tushlik qilmang, tushlik qilmang faqat. Kechqurun soat 6-7, 7dan yog'iga ovqat yemang. 6dan 7 gacha ovqat yeb oling. 6-7 ga. Yeng, qancha ovqat yegingiz kelsa yeng. Bo'ldi, keyin har kuni 10 mingdan 15 ming qadam yuring. Har kuni Aka, shunaqa o'zgarishlarni sezasiz, aka. Oddiy narsa вроде бы. Aka, обычный narsa bor, обычный narsa. Necha kundan keyin Maza seziladi qilasiz. o'sha o'zgarishlar? Aka, bir oydan keyin. Bir oy. Aka, bir haftadan keyin ham o'zingiz sezasiz. Ну, mana man, aka, o'zimda praktikamdan kelib aytib, 2 oydan keyin, aka, siz уже, aka, man sizni o'zingizga aytaman u narsani. U narsani bu yerda hammaga aytib bo'lmaydi. 2 oydan keyin nimaga o'zgarishganini aytaman sizga. Nima? Bu eng главный erkak kishiga kerak bo'lgan narsa. Tushunib olishdi Bildingiz, o'zi, да. Aha. Siz qanchadan Единственный o'sha narsa, yurish kerak, 10 mingta qadam. 10 mingta qadam, 15 to'g'ri mingta. ovqatlanish, grafik Nafsi bo'yicha. tiyib, shirinlik umuman, gazni umuman ichish kerak emas. Yana? Oshqozon, manda o'zi oshqozonim ozgina hazm qilish yaxshi ishlamaydi ham. O'shan bilan man shu Manda yaxshi doktor bor lekin. Ikki Berishi mumkin. Aka, man o'zim doktor bo'lib ketdimu. 2 yil shug'ullandim shu narsa bilan. Doktorlarga bordim, nima deydi shu doktori? Gastroenterolog. Gastroenterologlar boru, вообще. Tan berdimi? A? Tan berdimi sizga? Gastroenterologlar Bilimingizga? Yo'q, да, yordam beradi, но baribir nafsingizni tiyishingiz kerak. Да, по-любому. Dieta полностью qilishingiz kerak. Полный dieta. Aka, yanachi bu ovqat hazm qilmaslik, keyin manda mana shunaqa narsa bor ediki, ovqat hazm qilmagandan ich o'tib ketadi. Ich o'tib ketgandan keyin hamma energiya chiqib ketadi, hamma vitaminlar chiqib ketadi. U уже sizni vitamin chiqib ketganingizdan keyin tushkunlikka tushishni boshlaysiz. Bo'l, kuchingiz qolmaydi. Kuchingiz qolmaydiyu, har xil narsalar o'ylaysiz. Shunaqa. Bu уже u narsalarni o'ylash boru, man qo'rqaman bu narsalarni o'ylash. Bu уже nima deydi, bu dunyo narsalarni o'ylamaysizda, уже faqat boshqa dunyo narsalarni o'ylaysiz. Уже har payt shunaqa bo'lgandan keyin shunaqa bo'laveradimi desangiz, yo'q, уже vitamin chiqib ketgan, уже siz уже nafsingizni tiyib, shirinlikni kamroq yeb, kamroq ovqat yeb, уже mana man уже tushlikni ham olib tashladimmi, вообще maza qilaman, yuramanmi, вообще maza qilaman. Bu narsalar yo'q bo'lib ketadi o'zi. Anavi nima deydi, organizmingiz o'zi nima bo'lyapti o'zi deydi, tushunmay qoladi sizga, chunki ovqat, hamma narsa ovqatdan ekan. Ichingizga tushayotgan ovqat bu zahar ekanda o'zi. По факту olib qarasak, yeyotgan narsamiz o'zi biz mana buncha narsaga to'yamizda, ну lekin bizani ovqatlarimiz, o'zbek ovqatlarimiz, milliy taomlarimiz shirinda, aka. Bitta ovqatga, oshga o'tirib qo'ysak borku, yomon yeb tashlaymizda. Shunaqa. O'sha keyin hazm qilinmaydiyu, o'sha buzadida oshqozon. Ovqat yesangiz uxlatadi, lanchlashtiradi, uyqungiz keladi. Har doim sal ochroq yursangiz, uyqungiz ham kelmaydida. Har doim, chunki nimaga, ana man o'shanda video ko'rib qoldim, bitta video ko'rdim. Oldingi zamonda faqatgina qorni ochganda ovga chiqishar ekan. O'sha videoni ko'rib qoldim. A ungacha o'tirishaveradi, ungacha просто так yurishibdi uyda, ana eski anaqada. A qorni ochsa ovga chiqadi, ov qiladi, qorni to'ydiradi, yana qaytib keladi. A bizada qanaqa? A bizada unaqa emasku, ov qilmaymiz, bizada tayyor ovqat suzib olib kelib beryapti oldimizga. Ertalab ovqatimiz tayyor, обед ovqat, уже uch mahal ovqat qilganmiz. Yo'q, o'zi bir mahal ovqatga qornimiz to'yadi, bir mahal, aka. Bir mahalga ham o'tib hali. Bo'ldi, men xudo xohlasa challenge boshlayman mana. Bu narsa to'g'risida ko'plar biladi, просто bizni tomondan, просто bizni nima qilayotganimizni aytib qo'yish, eslatma. Odam g'ashi kelishi mumkinda, bizlarni eshitayotgan odam g'ashi kelishi mumkin. G'ashi kelsin, kommentariyalar yozishsin, bizga yaxshi. Videolarimizni ko'proq odam ko'radi и o'sha odamlarga foyda keltirsa yaxshida. O'sha Shunaqa. ular negativni ko'p oshirib beradiyu. Kommentariy ko'proq yozinglar. Ko'proq yozinglar, g'ashinglar Bilganinglarni kelaversin. yozinglar, maza Maza qilamiz. yozinglar. Man o'qib kayf qilaman sizlarni kommentariyalarni. Xudo xohlasa. Bizada ham o'sha голодания lar boshlanyapti endi, bizaga endi kirib kelyapti, chetdan kirib kelyapti голодание bizada. Chunki уже bu narsani, mana ro'za tutishimiz ham bu katta mo'jizada. Bu narsalar bizada уже давно kirib kelgan, hozirgi oldin kirib kelgan, hozirgi olimlar bizada endi tiqyaptida bu narsani. Голодание zo'r ekan, голодание qilsa bunaqa kalla ishlar ekan, bunaqa miyalarda bunaqa joylar ishlab ketadi. A bizada bu narsa oldinlar уже kelib bo'lgan, Qur'onlarda kelib bo'lgan bu narsa. Payg'ambarimiz aytganlar, ro'za bu eng katta mo'jiza ekanda bu. Buni biza mana bilyapmizda, endi bilyapmiz, buni olimlar bilyaptida bu narsani. Miya ham boshqacha ishlar ekanda och yursa. Shunaqa, man ham eshitdim. Ha, вообще boshqacha ishlar ekan. Mana ham hozir tushlik qilmasdan kelganmiz. Qorningiz Ertalab och. Ertalab kelganmiz, mana soat 6-7da ovqat yeyishimiz kerak, soat 5dan oshdi. Yarim soatdan keyin ovqat yeyishlari kerak. Maza Yo'q, qildik. Farqi yo'q. Baxtiyor aka. Mana nima deydi? Maza qildik, zo'r suhbat bo'ldi. Haqiqatdan. Man ham energiyani to'g'risi sezyapman. Mana shu mashda o'tirib olib turib, qanchalik Qattiq uchirib yuribdi energiya. Uchib yuribdi, Просто shu risk olish kerak. energiyasi, o'sha millionlar energiyasi, pullar energiyasi. Man keyin bitta narsaga amin bo'lyapmanki, то что Katta pul topadigan odamlar, bularni energiyasi birinchi o'zgarar ekan haqiqatdan. Chunki bor, misol uchun, odamlar, то что endi hayotda результат qilib yuribdi, lekin u yerda boshqacha energiya. И man ahamiyat beraman, то что millioni bor, katta summalar bor odamlar bilan gaplashaman, ular bilan gaplashayotganda уже boshqacha energiya olaman. O'shanga keyin miyamda tushunyapman, то что pul ham bu bitta energiya deb. Конечно, shuning uchun pul topishdan, по моему, uyalish kerak emas. Pul topish kerak. Pul topgandan keyin уже boshqa narsalarga o'zgarib ketaveradi. Zo'r, maza qildim. Aka. Lekin sizlar bilan Rahmat. gaplashib. Sizga Kattakon. Rahmat. Aka. Jasurga. Yo, Jasur, devoring bemalol, aka. Bekzod, devoring bemalol. Baxtiyor aka, qarang, bizada har bitta podkastda mehmondan bizani o'sha videoni ko'rib insonlarga, kommentariy yozgan insonlarga hadya bor. Kommentariyani yozish uchun ularda qanaqa, sizdan ko'rgan qanaqadir kuchli insaytni, o'sha insaytini yozish kerak va hayotida qaysi paytda qo'llaydigan. Shu insonga nima sovg'a qilamiz? Shu endi bizni matras sohasida bo'lganimizdan keyin insonlarni uyqusini shirin qilganimiz, bizani missiyamiz bu uyqusini shirin qilish. Shunga mana komfort modelidan, bizadagi eng zo'r matrasdan shu sovg'asiga beramiz bittagina.